komissiyalar ham yuqorida shuning uchun hattoki spekulyantlar ham yo'qda spekulyant qayerda bo'ladi komissiya pastroq bo'lgan joyda bo'ladida reginni ham gapi bor ediku eng yomon gap davlat kelib tadbirkorga men senga yordam bergani keldim deganda bu bo'ldi qoladi degan <laughs> <laughs> talablar ham juda kichkina edi uch yuz ming dollar rasmiy kurs bo'yicha edi bozor kursi bo'yicha hisoblasangiz bir yuz yigirma ming dollar atrofida edida bank ochishga nimani hisobiga o'sish mumkin <laughs> o'sha o'rta sinfi mamlakatdagi ulushi markaziy bank ma'lumotlarni ochiqlashni bayroqdorlaridan biri bo'lgan ularn shтраф qilib soqqasini ham oladigan joy o'shaning uchun ular рисковать qilmaydi ofitsial to'rt foiz hisoblasa lekin shu xufyona iqtisodiyotni ichida yana yigirma foizni qidirib topsa bo'ladi bular bor ahmoqlar borib shu diplomni deb ikki ming dollar to'lab to'rt yil o'qib sakkiz ming to'lab olsin shu diplomni keyin bitta qo'shnisi sifatli bilim oldi o'nta qo'shni diplom oldi assalomu alaykum hurmatli obunachilar fikr yetakchilari podkasti yana efirda bugun bizda ajoyib mehmon bu otabek aka bakirov otabek aka xush kelibsiz efirimizga As studiyamizga assalomu alaykum assalom xush valkum efir boshlanishidan oldin ajoyib ism olish suhbatlari bo'ldi ularni ham balkim kiritib o'tamiz bugungi podkastimizga otabek aka xush kelibsiz siz bilan yuzma yuz birinchi marta ko'rishimiz lekin shu paytgacha ko'proq sizni telegram kanalingiz orqali man xususan obunachi sifatida tanirdimkei mana hozir oxirgi payt podkastlarda juda judayam faol chiqyapsiz sizga rahmat bu faollik uchun otabek aka man internetdan siz to'g'rizda ma'lumot qarayotganda juda judayam kam bir qanaqadir ma'lumot topildi ya'ni siz o'zingiz haqingizda ikki og'iz gapirib bersangiz chunki mana obunachilarimiz aytgandek obunachilarimizga bir iltimos albatta obuna bo'lishsin like bossin chunki to'qson foiz obunachilar bizani obunachi bo'lmasdan ko'rayotgan ekan shuning uchun buni ham bir anaqa dislaer оговорка qilib ketamiz otabek aka qisqacha obunachilarimizga o'zingizni tanishtirsangiz marhamat tumanida tug'ilganman andijon viloyati marhamat tumanida hozir podkast boshlanishidan avval tasodifan bir joyda tug'ilgan inson bilan tanishib qoldik tanirdik bir birimizni lekin bir joyda tug'ilganimizni bilmas ekanmiz marhamat tumanida tug'ilganman shu marhamat tumanida o'qiganman maktabda va litseyda undan keyin toshkent moliya institutida o'qiganman avval bakalavrda keyin magistraturada asosan bank yo'nalishida moliya yo'nalishida o'qiganman va uzoq uh, yil taxmin yigirma yil deyarli uh, bank sohasida ishlaganman oxirgi uh, uh, ikki yiln ichida ko'proq shu uh, maslahat konsultatsiya uh, bilan mashg'ulman va uh, agar ijtimoiy nuqtai nazardan olib qarasa fuqaroviy pozitsiyani doimiy ravishda kengroq yoritishga harakat qilaman iqtisodiy masalalar bo'yicha ijtimoiy masalalar bo'yicha qisqacha aytganda shu tadbirkor emasman bilasizmi sizni man ayniqsa nima uchun ham hurmat qilaman ham doimiy ravishda o'qiyman sizni ko'p fikrlaringiz umumiylashtirilgan gaplardan tashqari juda ham ko'p raqamlarga e'tibor berasiz manimcha o'zbekistonda o'zi umuman data analitika raqamlar asosida qaror mm -hmm. qabul qilish muhokamalar qilish muammosi bor deb o'ylayman shuning uchun uh, ko'pgina shu dovyurak zo'r gaplarni gapirasizu lekin ularni raqamlar bilan isbotlab berish bo'yicha manimcha yaxshi bir nisha egallagansiz uh, ma'lumotlar bozorida desa bo'ladi yoki shu uh, ijtimoiy fikr ya'ni public opinion deydiyu shuni shakllanishida aynan shu tarafdan ko'proq manimcha mashhur bo'lgansiz shu to'g'risida birinchi savolni bersam ya'ni qanchalik o'zbekistonda ma'lumotlarni izlashda qiynalasiz yoki yengil topasizmi umuman qaraganda iqtisod moliya yoki umuman hayot bo'yicha o'zbekistondagi hayot bo'yicha qanchalik ma'lumot yetarli deb o'ylaysiz uh, savolni tushundim uh, raqamlar bilan ishlash masalasi haqida gapirganda asosan ikki ming o'n yettinchi uh, yildagi davr haqida gapirish kerak bo'ladi uh, hattoki uh, umumiy bazaviy ko'rsatkichlar bo'yicha ham juda ko'p ma'lumotlarni raqam ko'rinishidagi ma'lumotlarni u ikki ming o'n yettinchi yilgacha bo'lgan davrdagi ma'lumotlarni topish juda qiyin bu mehnat bozorida juda qiyin ma'lumot topishingiz iste'mol bozoridagi ma'lumotlarni topishingiz qiyin moliyaviy bozordagi ma'lumotlarni topishingiz qiyin ma'lumot topishingiz qancha qiyin bo'lsa bu e, tadqiqotchilarga ham bu biznesga ham qaror qabul qilishni qiyinlashtiradigan masala hisoblanadi siz bozor to'g'risida ma'lumotga ega emassiz bozorni o'ziga xosliklarini bilmaysiz iste'molchi kayfiyatini bilmaysiz o'z Öz o'zidan siz juda katta riskka borishingizga to'g'ri keladi doimiy ravishda işte, man e, bir suhbatda bo'ladigan muloqotda bo'ladigan tadbirkorlarni eng katta muammosi ma'lumotlarni yetarli emasligi bilan bog'liq bo'lib kelgan bu o'tgan davrda ya, yangi davrda shu asosiy muammo ekanligini tan olingan holatda ma'lumotlar ochiqlashdi ularni kengaytirish boshlandi bu statistika bilan bog'liq ba ma'lumotlarni ham e, markaziy bank e, tarafidan iqtisodiyot va moliya vazirligi tarafidan beriladigan ma'lumotlarni ham kengaytirish boshlandiki bu e, mani nazarimda to'g'ri tashlangan qadam bo'ldi o'zi e, har doim aytib kelinadigan narsa shundan iboratki statistikani vazifasi bu qaror qabul qilish uchun yetarli ma'lumot berish qanday qaror qabul qilish u qaror qabul qiluvchilarnig ishi shu ma'noda qadamlar to'g'ri tashlandiku lekin uni rivojlanishi davom etgani yo'q taxminan ikki ming yigirmanchi yillargacha asosan man uchta yo'nalishda aytaman shu statistika agentligi hozir moliyaviy iqtisodot vazirligi va markaziy bankni ma'lumotlar bazasini kengayishi davom etdi keyin to'xtab qolgandek bo'ldi chuqurligi ham to'xtab qoldida chunki ma'lumotlar bu siz albatta ma'lumotlar qancha keng bo'lsa ma'lumotlar qancha chuqur bo'lsa hajmi shuncha katta bo'ladi o'zi biz hajm haqida gapirganimizda ma'lumot hajmini chuqurligi bor eni bor kengligi borda shu uchta parametrda o'smay qo'ydida shuning uchun ham biz nimani xulosalar <laughs> berishda bir, işte, bir tadqiqotlar amalga oshirishda işte, nafaqat man istalgan iqtisodchi bilan buni gaplashishingiz mumkin muammoga duch kelaveradi va tabiiy ravishda işte, norasmiy ko'rinishdagi ma'lumotlardan foydalanishga to'g'ri keladi norasmiy muloqotlarda olingan ma'lumotlardan foydalanishga to'g'ri keladi <laughs> ha bu albatta sizga nima yasayveradi qo'shimcha <laughs> e, pauzalarni yoki nimalarni ma'lumotlar sifatini pasaytirishga olib keladigan omillarni yasayveradida <laughs> shuning uchun mani e, fikrim shundan iboratki hech bo'lmasa biz e, ma'lumotlarni kengligi va chuqurligi bo'yicha qo'shni qozog'iston va qirg'iziston darajasidagi o'lchovlarni e, o'zimizga qabul qilishimiz kerak bo'ladi mana e, e, bir bayroqdori bo'lgan e, sizga aytishim ait, aytsam bo'lsa kerak shu to'g'risida markaziy bank ma'lumotlarni ochiqlashni bayroqdorlaridan biri bo'lgan e, boshqalarga ham o'zi belgilab bergan shu tezlikni yuqtirishga harakat qilganda shu ikki ming o'n yettinchi yigirmanchi yigirma birinchi yillarda lekin oxirgi ikki yil ichida shu to'xtab qolgan man bu faqat mani e, bahoyim emas boshqalarni ham bergan berayotgan bahosi to'xtab qolgan shu jarayon aytanga ma'lumotlarni berishni kechiktirish ma'lumotlarni soddalashtirish ya'ni ma'lumot qancha murakkab bo'lsa shuncha boy bo'ladida boy emas e, e, yuqori e, darajadagi ma'lumotlarga aylan Umum, umumlashtirilgan ma'lumotga birinchi bosqichdagi ma'lumotlarga aylanib qolyapti shuning uchun aytamanki tadqiqotlar surishtiruvlar o'rganishlar ma'lumotlar bilan bog'liq doim ma'lumotlarni kengligi bilan bog'liq shuning uchun ayniqsa manimcha yigirma birinchi asrda otabek aka ha ha juda muhim ma'lumotlarni ochiqligi ayniqsa mana qarang chet eldan kimdir o'zbekiston bozoriga kirmoqchi bo'lsa mana lazza aka bilan biza skolkoda o'qib yurganimizda man shu narsaga e'tibor berganmanki hattoki mana rossiyani butun jahon bozorida qarasak unaqa ilg'or iqtisod emasda lekin biza bilan qo'shni bo'lgani uchun taqqoslaysiz biza o'sha o'n sakkizinchi yil o'n to'qqizinchi yilda auditoriyada ellikta oltmishta tadbirkor o'tirsa rus qozoq o'zbek ularni shunchalik ko'p gapirayotgan gaplarida raqam borligini ma man juda ham hayron bo'lganman va qanchalik o'zbekistondagi tadbirkorlarni raqamsiz qaror qabul qilishini yaqqol taqqoslaganda e'tibor berganmanda de? <messizlik> edi deb qo'yaing edi endi hozir ular ham so, hamy ketgan bo'lsa kerak lekin misol uchun filial ochasizmi ma, mamlakat darajasida tarmoqli biznes ochasizmi yoki yangi bir qanaqadir pul tikasizmi juda yam ko'p ma'lumotlar asosida gapirishardi biz misol uchun import qilsak Uh, keyin yaqin yaqin yillarda uh, bojxonadan ma'lumot olish mm -hmm. boshqa iste'molchilar to'g'risida tahlil qilishni endi endi o'rganishni boshladikda mm -hmm. ilgari mana aytganingizdek yigirma qancha besh yil atrofida faqat shu o'zizni xatolaringiz asosida ma'lumotlarni uh, mm -hmm. faqat o'ylardingiz bir keng Mark, marketing uh, tadqiqotlarini qilishga umuman ma'lumot bo'lmasdi raqobatchilar bir biridan ki, ma'lumot olishga to'g'ri keladi bizda bilasizmi hatto shu darajada ma'lumotlar kamki ma'lumot bo'lganda ham yolg'on ma'lumot edi ha yana bitta narsani aytib ketayman sakkiz to'qqiz foiz urush boshlangandan keyin ikki ming yigirma ikkinchi yil mart oyida rossiyani markaziy banki ham stat komiteti ham moliya vazirlariga ham qator ma'lumotlarni yopdi tasavvur qiling qator ma'lumotlar yopdi shu markaziy bank e, moliya vazirligi va stat komiteti ma'lumotlar yopgandan keyingi qolgan ochiqlik ham bizdan ko'ra boyroqda shunaqa shunaqa tasavvur qilingda mana e, уже urushayotgan mamlakat haqiqatdan ham juda ko'p e, tashqi savdosi bilan bog'liq e, ma'lumotlar e, potensial uni urushayotganlarga nisbatan hmm, qo'shimcha signallar berishi mumkin qo'shimcha qarorlarni qaul qilborda bozor iqtisodiyotida ishlagan pulga tadqiqot o'tkazib pulga bozorni o'rganib va mana shu har uh, xil iqtisodiyotda ezlari har xil tomonlama uh -huh. ko'rsatadigan uh, ishlaydigan shunaqa institutlar bor hozir so'zingizda import uh, to'g'risidagi ma'lumotlar haqida gapirib ketdingiz uh, bizda import bo'yicha juda katta konsentratsiya borda bo, ayrim tovarlar bo'yicha ya'ni kam sonli importyorlar shu uh, bozorni egallab bo olgan shu to'g'risidagi importni tovarlar hajmlar va miqdorlar to'g'risidagi ma'lumotlarni ochiqlanmasligi açıklan, bizda bizda bilsangiz umumiy ma'lumotlar ya'ni tovar guruhlari bo'yichagina unda ham son ma'lumotlari yo'q o'shanda ham son ma'lumotlari yo'qda shuni o'zi bizda tadbirkorlarga yangi signallar bermaydida to'xta san mana bu ko'rginki farmatsevtikani mana bu sektorida importda umuman raqobat yo'q to'rtta importchi farmasevtikani shu sohasini egallab olgan yoki yoqilg'i aq, e, importida ikkita e, importyor o'zbekistonda shumporbian shug'ullanadi xolos bizar har xil tomonlar uni kritika qilamiz so'kamiz boshqa narsa lekin ular raqamlashtirish orqali mana har bir chekda nima sotilayotganlig nima olib kirilayotganligidan shug'ullanib soliq mm -hmm. olish uchun ko'proq mana shu raqobatki raqamlarga ega bo'lmayaptimi hozir gapni indalosini aytdingiz bu raqamlar yo'q emasda bu raqamlar bor allaqachon agar biz qo'shni mamlakatlar bilan solishtiradigan bo'lsak rossiya bilan solishtiradigan bo'lsak bizni bojxona tizimimiz statistika tizimimiz soliq tizimimizni raqamlashish darajasi ularnikidan orqada qolayotgan yo'q qadamma qadam bir xil tepda ketyapti lekin o'sha şey yig'ilgan ma'lumotlarni bozor ishtirokchilariga iste'molchilarga işte, berishda juda ham orqadamizda mana <laughs> misol soliqqa kirsangiz saytiga u yerda kim Ye qancha cheklardi misol qrod orqali orqaga qaytirishi yoki qanaqa aborot bo'lishi hamma yangi o'yinchilarni ham ko'rib qolsa bo'ladida keyin savdo bir biri bilan o'zini solishtirsa bo'ladi korzinka makra bilan havasda ulardan so'ramasdan ular даже o'zlaricha buni cheklar bo'yicha cheklar bo'yicha solishtirib средний chek qanaqa marja qancha odam kiradi shunaqa ma'lumotlarni ya'ni nimagadir soliqdan olyapmiz bemalol bozordan emasda chi lekin mana shu raqamlar hammasi bor bular bilan ishlay oladigan bozor o'yinchilari manimcha endi paydo bo'ladi paydo bo'lgan allaqachon mana buni savdo chakana savdoda ishlayotganlar doimiy ravishda kuzatib boradi deb o'ylayman buni chakana savdoda ishlayotganlar emas bizda qaror qabul qilishlar ham kuzatib borishi va e'lon qilishi juda ham muhim bo'lishi kerak misol uchun germaniyada ham amerika qo'shma shtatlarida ham o'rtacha chek miqdori haftalik bozorlikdagi o'rtacha chek miqdori juda kuchli signal hisoblanadi iste'molchilarni kayfiyatini belgilaydigan juda kuchli signal hisoblanadida misol uchun sizni nima iste'molingiz yoqilg'i iste'molingiz gaz yoki benzin iste'molingiz haftalik oziq ovqat iste'molingiz qaror qabul qiluvchilar uchun juda judayam kuchli signal eiko gapda bo'lasiz lazza aka bizada suhbatda unaqa nima deydi olov ustida gaplashyapmiz oramizda kamera yo'q deb hisoblaganda bu normal holat bo'ladi <laughs> diskus paytda aytish to'g'ri bularda bor chunki ularda xufyona iqtisodiyot unaqa e, rivojlanmaganda bizada xufyona iqtisodiyot даже nechi foizligini hali hech kim bilmaydi bittasi baholashl mavudeydi bittasi yetmish foiz deydi baholashlar mavjud bu metodologiyalar ham hammasi har xil yoki bir xilmi yo'q metodologiya bir Berkh xil emas hammani baholash soliqchlarni o'zini baholashlari bor moliya iqtisodyot moliya vazirining o'zini baholashi bor markaziy bankni o'zini baholashi siyosat bunga boshqacha qarashi ham mumkin o'shanga bizada xufyona iqtisodiyot sizni prosta shaxsiy qancha ellikmi oltmishmi qirqmi yetmish man bu to'g'rida ellik plyus men bu to'g'rida ma'lumotlardan foydalanuvchi hisoblanaman tadqiqotim yo'q markaziy bankka ko'proq ki ishonaman kimga ko'proq ishonasan desa hozir sanalganlarni markaziy bankni ma'lumotlariga ko'proq ishonaman chunki ular ko'proq data bilan ishlaydida qolgan qaror qabul qilishlardan ko'ra shu qirq besh foizlar haqida ko'p oxirgi chiqishlarda aytildi shu qirq besh foiz mavjud iqtisodiyotdan tashqari yana qirq besh foiz даже aytaylik bu rost bo'lganda ham manimcha misol oltmish yetmish chunki oxirgi soliqda anaqa bir rolni yaqan buqqa buzganligi bilan ishonch o'n yettinchi o'n sakkizinchi yillarda ura ura qilib ndsga borganda keyin l qizil yashil zona svetafor qilib o'ynatib qanchalarni qaqshatib bizneslarni anaqa to'xtatib yana biznes yana xufyonaga ketib ke qolishga sabab bo'lib mm -hmm. mana shu qanaqa qilib qaror qabul qilsa bo'ladi xufyona iqtisodiyotni nomida o'zi bor что siz bilmaysiz chekda mm -hmm. yo'q men hozir aytayotgan chek miqdori haqidagi gap asosan xuyona iqtisodiyotdi ulushi kam bo'lgan sektorlar haqida gap ketyapti bu yoqilg'i sotish masalasi bu yerda xuyona iqtisodiyotni roli juda judayam past chunki haddan tashqari raqamlashgan haddan tashqari nazoratlashtirilgan monitoring ham kuchli chakana savdoda ham xuddi shunaqa chakana savdo tarmoqlarida ham siz aytishingiz mumkin bozorda ham ulushi juda katta deb bozorda ulushi katta lekin chakana tarmoqni o'sishi aynan markazlashtirilgan holatda o'sish kengroq tezroq yuz beryaptida zamonaviy chakana zamonaviy chakana savdoni o'sishi tezroq yuz beryapti bular <laughs> ham judayam kamku mana e, ma edin... dinamikani qarang siz dinamikada qarang voy akaam aytdi dinamika katta dinamika juda katta surat juda ham katta, katta. mana siz o'sha aytayotgan soliqchilarimiz soğuluk, e'lon qilayotgan o'rtacha chek va keshbekka ishlatilgan cheklarni dinamikasini ko'ring oxirgi ikki yiln ichidagi siz marhamatga borib turasizmi marhamatga borib turaman bayramlar u yerda mana shu kale, eski kalenin qishlog'ida magazinda qr kodni talab qilishadimi yo'q qr kodni talab qilishmaydi endi manashunaqa mana shunaqa qishloqlar yana ming yuz mingga ko'paytiringda yo'q yuz ming joy oshirib yubordingiz bi besh mingga ko'paytiring olti mingga ko'paytiring supermarketlar bo'lgan joyda chunki ular soliqni ham nima deydi ko'zga ko'rinadiganda ularni shtraf qilib soqqasini ham oladigan joy ko'poq sg uchu ularqilmaydi men aytaman bundan o'n yil oldin bilan solishtirganda urbanizatsiya tezlashganini ham tan olishimiz kerak ya'ni iste'molchilar shaharga qarab ko'chib boryapti siz aytayotgan o'sha marhamatdagi kallilin qishlog'idagi hozirgi nomi endi boshqa endi sovet nomini aytyapmiz kalenin qishlog'idagi aksariyat yuqori daromad egalari yo andijon shahrida ishlaydi yoki toshkent shahri bilan bog'liq qanday biznes bilan yo ish bilan yoki o'qish bilan bog'liq to'g'rimi ya'ni ular o'zi tug'ilgan joyi yashash joyi kalinin qishlog'i bo'lgani bilan asosiy iste'molchi sifatida yirik shaharlarni iste'molchisiga aylanib ulgurgan ular shu tarafi ham bor shu tarafi ham bor o'zi tumanlar bir ikki yuzta bormi o'zbekistonda adashmasam ikki yuz ellik shahar tumanlari bilan hisoblaganda ha xuddi shunaqa shahar tumanlari bilan hisoblaganda hiyad aka bitta anaqa savol как раз iqtisodiyot mangami otabek akaga mana hozir raqamlar haqida gap ketdiku lekin iqtisodiyot oxirgi nobel mukofotini olganda or, shu bu falsafa falsafami yo faqat matematikami o'rttasi adam smit smitzoda bu ravsтвеннiy filosofiyadan dars bergan karl marks ham kapitalni birinchi yozgan u ham falsafa bo'lgan endi keyin matematika matematika bo'lganda lekin oxirgi shu поведенический ekonomika bu xulq atvor iqtisodiyoti deb aytganda bular aytadiki что odam ya'ni bir ratsioнаl nima qilmaydi ko'ryapmiz politiklar ham ratsional nima qilmaydi ular iqtisodiyoti tepada va bular hammasi qanaqadir nazariyani aylantirib niqob qilib misol xitoy iqtisodiyotni shunaqa taqil qiladi amerika boshqacha yevropa boshqacha qiladi o'zbekiston boshqacha qiladi bir falsafiy tagida bu katta ustun turmayaptimi va hozir ham iqtisodiyotni ustida hamisha shunday bo'lgan o'sib chiqqan falsafadan o'sib chiqqan juda ko'p fanlar falsafadan o'sib chiqqan nafaqat iqtisodiyot falsafadan o'sib chiqqan fan u ildizlar yo'qolmagan ildizlar hamisha bo'ladi o'sib chiqqanki o'sha ildizlar qoladi lekin uni tarmog'i kengayyapti u chuqurlashyapti u mutaxassisliklar bo'yicha muammolar bo'yicha torayib boryaptida qancha e, ekonomika torayib borgan sari e, tor sohaga qarab yurgan sari matematikaga yaqinlashaveradida baribir hmm. agar so, falsafiy nazariya bo'lsa hukumat e, ham har xil raqamlar tushganda qaysi qaysidiriga urg'u berishga harakat qiladida bunaqasiga qaraydi e, ikki ikki uch ham besh ham bo'lishi mumkinda u iqtisodiyotda bunday demagan bo'lardim ikkala ikki hamisha to'rt lekin ikkala ikki to'rtligini chap e, tarafdan turib izohlash e, mumkin yoki o'ng tarafdan turib shu кruskada bu yerda tip yozilgan bu yerda yozilmaganda lekin shu krushka qolyapti qaysi tomondan <laughs> tomonnama prezidentga ko'rsatishingizga bog'liqda o'zi qaror qabul qilish nimani qanday taqsimlash bilan shu qo'shilgan qiymatni kim yaratayotgani va o'sha qiymatni kim taqsimlashi bilan bog'liq hmm. o'zi butun tortishuv dialektika shuku misol uchun marksda ham shu undan keyin ham shu jarayon to'xtagani yo'q har xil talqin qilingani bilan ya'ni aytaylik siz ish beruvchisiz yo kapitalistsiz qo'lingizda yuzta odam ishlaydi qiymatni kim yaratyapti ya'ni siz aytasiz qiymatda mani ulushim ya'ni kapitalist ulushi ko'proq deb hisoblaysiz ular doimiy ravishda aytadiki bizni mehnatimizni yoki partnyerlarimiz partnyorlarni mehnatini ulushi yuqoriroq deb hisoblaydi shu dialektika to'xtagani yo'q to'xtamaydi bu tabiiy jarayon bu shu ma'noda siz aytgan savolingizga ikkala ikki to'rt degan savolingizga ishchilarigiz hm ikkiga ikki to'rt hisoblaydi siz kapitalist sifatida siz ham to'rt deb hisoblaysiz lekin osha to'tni qanday taqsimlash kerak shuni bitta savol shu shuni aytmoqchi edim siz aytasiz bu to'rtni yaratishda mani ulushim yetmish foiz deygiz mehnat qilayotganlar aytadiyu bu to'rtni yaratishdagi ulushim maniki yetmish foizyani davlat hukmroniroq bo'lgan bo'lsa ular aytishi mumkin katta qismi meniki deyishi mumkinda ha endi o'rtaga davlat chiqsa emas endi um, albatta Ch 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 <laughs> chiqadi chiqib bo'lgan davlat chiqsa aytadiki yetmishi maniki deydi shunaqa yetmishini man taqsimlab beraman o'n beshi ishchingga o'n beshi sanga deydi особенно к ha hamma gap shunda mana o'zi uh, hukumatlarni uh, saylov jarayonida har xil uh, fikr egalarini va mafkuralarni bir biri bilan tortishuvi byudjetni qanday taqsimlashga ekonomikani qanday taqsimlashga borib taqaladida to'g'ri o'zi parlamentda asosiy funsi bir bitta hikmad akan savollaridan keyin yana mana shu savolsizga qaytam mana parlament to'g'risida aynan savol bermoqchi edim oxirgi bir zo'r ko'rsatuvingizni ko'rdim mazza qildim quduq degan podkastda chiqdingiz o'sha yerda bir o'rta sinf to'g'risida gap ketib qolgan man kanca, o'rta sinf to'g'risida o'zim mm ham bu yerda uchinchi kursda dars beraman timda shu o'rta sinf masalasini ko'tardik va talabalardan man savol berdim nima deb o'ylaysizlar o'zbekistonda qancha o'rta sinf bor bu o'rta sinfni sotib olish qobiliyati umuman iqtisoddagi o'rni to'g'risida gaplashib qoldik bilasizmi judayam har xil fikrlar bo'ldi talabalarda ellik foiz qirq foiz yetmish foiz dea bo'ldi man aytdimki bilasizlarmi dedim nima desanglar ham hozir hech qanaqa ma, rasmiy ma'lumot yo'q uh -huh. dedim shuning uchun balki sizlar gapinglarda jon bor lekin shu otabek aka bokirov borlar shular to'rt foiz dedilar o'zlarini taxminlari asosida butun mamlakat o'zbekistondagi o'rta sinfni va yana bir iborani aytdingizki mani dedingiz parlamentda o'sha o'rta sinf vakili sifatida mani ovozimni aytadigan odam yo'q dedingizda vakil yo'q dedingiz manimcha judayam kuchli bir gap bo'ldi chunki aynan byudjetni taqsimlash aynan bizani o'sha kelajagimizni Uh, belgilab beradigan istiqbolda o'sha hozir ikki ming dollar o'rta hisobda topsak o'sha yalpi ichki mahsulot haligi lazza endi xufyonani ham aytib o'tdilar u bilan birgalikda qarasangiz baribir undan ko'p emas uch mingdir balkim to'rt mingdir shuni ikki barobar ko'paytirish to'g'risida gap ketyapti to'g'rimi mamlakatda shu <laughs> o'ttizinchi yilgacha uh, endi bu juda yam katta ambitsiyali vazifa deb o'ylayman shu to'g'risida ozgina gaplashsak o'rta sinf uni misol uchun qanchalik muhimligi jamiyatimiz uchun uni misol uchun ovozi qayerta bo'lishi kerak qayerda u nimani hisobiga yana ham karra karra o'sishi kerak va shu nimani hisobiga o'sishi mumkin o'sha o'rta sinfni mamlakatdagi ulushi ak sizni savolingizda bizada ofitsial so, to'rt foiz hisoblasa lekin shu xufiyona iqtisodiyotni ichida yana yigirma foizni qidirib topsa bo'ladi bular bor <laughs> ma birinchi masalaga kelsak ikki ming o'n yettinchi yilda o'zbekiston o'zini oldiga uh, kambag'allikni eng yomon uh, formalariga qarshi kurash vazifasini qo'yib ikki barobar kambag'allik ulushini uh, kamaytirish haqida masala ketganda kriteriyalar kun tartibiga chiqdida ya'ni kim o'zi kambag'al qanday belgilab olamiz umumiy e'tirof etilgan normalar bor lekin milliy standartlar yo'q shundan keyingina milliy standartlar ishlab chiqildi kimni kambag'al deb hisoblaymiz va mm -hmm. bilasizlar shu minimal iste'mol xarajatlaridan kam e, miqdordagi jon e, boshiga e, daromadlar egasi o'zbekistonda kambag'allar hozir e, qancha endi o'sha e, minimal olti yuz yigirma bir ming so'm oyiga bu bitta odamga <laughs> nisbatan demak yetti yuz ming topsa kambag'al emas yetti yuz ming topsa jon boshiga aytaylik to'rt kishilik oila bo'lsa <laughs> ikkiionuch million so'm agar oylik daromadi bo'ladigan bo'lsa kambag'allik emas hisoblaydi lekin yana bitta narsa bor umum e'tirof etilgan kambag'allik darajasi uchu ikki dollardan agar oladigan bo'lsak xalqaro chegaradan oladigan bo'lsak ikki ming yigirma birinchi yilda kambag'allar ulushi bizda yigirma besh foiz agar uch ikki dollardan oladigan bo'lsak bizda milliy standart emas uch ikki dollardan oladigan bo'lsak yigirma besh foiz bu bo'yicha deyarli o'zgarish yuz bergani yo'q lekin hukumatni o'zi qo'ygan vazifasi va o'zini kriteriyalaridan kelib chiqsa kambag'allik darajasi o'n yetti foizdan o'n bir foizga tushirildi o'n yetti edi o'n bir bo'ldi o'n birga tushirildi o'n yetti foiz edi o'n bir foiz tushirildi bu ikki ming yigirma uchinchi yil natijalariga ko'ra avval o'n to'rtga tushdi ikki ming yigirma ikkida va o'n birga tushdi bir jihatdan olib qaraganda ha bir e, to'g'ri vazifa qo'yilgan kambag'allikni kamaytirish masalasi va o'zi hukumat oxirgi yetti yilni ichida sakkiz yilni ichida siyosatida e, ko'proq urg'uni chunki ular ko'pchilikni tashkil etadida kambag'allar olib e, qaraganda ko'proq urg'uni va siyosatini ularni xohish irodalariga прир qarab turib qurayotgandek lekin bir paytda biz bif, ochiq huquqiy demokratik davlat qurish maqsadidan voz kechmagan bo'lsak suyanadigan asosiy qatlam o'rta qatlam bo'lishi kerakda biz o'zimizga o'rta qatlamni kriteriyalarini haligacha belgilab olganimiz yo'qmiz uni iqtisodiy mezonlari bor ijtimoiy mezonlari bor ta'lim bilan bog'liq mezonlari bor hududiy geografik mezonlari bor shu mezonlarni belgilab olib turib biz mani endi shaxsiy fikrim o'zim o'rta sinfga taalluqli deb bilganim uchun Iı, bundan buyon kambag'allik bilan kurashishdan tashqari o'rta sinfga прrе berish masalasini ko'proq o'ylashimiz kerak chunki aynan shu sinf запrос beradi huquqiy davlat qurishga aynan shu sinf demokratiyaga зapros beradi ya'ni talab qiladi demokratiyani aynan shu sinf erkinlikni talab qiladi mulkdor bo'ladi ha, ha aynan balkim shunda asosiy sabab bordir что biza kambag'allikni tan olamiz birinchidan chet eldan anaqa bir yaxshigina grant kreditlar beriladi chunki kambag'allar ko'p ularga yordam berishga davlat yordam so'raydi ikkinchidan bunaqa erkinlik yo'q qo'ymaslik uchun biza deklaratsiya tomonidan gapiramiz ha anaqa o'rta sinf kerak deb haqiqatdan harakat qilmaymiz lekin hm. man biron <so -t himself> marta har yili bilsangiz bizda asosiy hujjat yilni dasturi va avval murojaat e'lon qilinadi yil dasturi qabul qilinadi man kalit so'zlarni ko'p qaraymanda eng ko'p ishlatilgan so'z signal beradigan bu signallar hattoki siz o'zingiz xohlamasdan turib ham signal berib qo'yishingiz mumkin o'rta sinf demokratiya erkinlik degan so'zlarni ko'p qidiraman man dinamika yo'q o'sishda ko'rmayapman н o'sganda bir paytlarda innovatsiya degan so'zni bita intervy deputat chiqib oldimda o'n sakkiz marta ikki minutda anaqa gapirib endidat qaror qabul qiluchi emasda endi qaror qabul qilish haqida gapiryapmiz вот shunaqa o'zbek tilida qanaqa endi nima gaplari bor gapirish kerak bo'ladigan gaplar real tomon bor endi nima demoqchiman o'zi yetakchilarni og'zidan chiqadigan gap o'sha kun tartib belgilayd ha aytmoqchi bo'lganim bu endi man утрироват qilish uchun ham qora bo'yoqlar bilan ko'rsatish uchun to'rt foiz deganman ko'proq toshkentda ko'proq viloyatda kamroq endi o'rta me'yorda olishimiz kerak lekin mana shu sinf haqida ko'proq bosh qotirilishi kerak mana shu sinf kengayishi haqida ko'proq gapirilishi kerak shu sinfni ovozi ko'proq eshitilishi haqida o'ylash kerakda chunki o'zbekistonda man shunday deb hisoblayman mana bir model deb hisoblaydigan bo'lsak eng ko'p ovoz haddan tashqari katta boylarni ovozi deb o'ylayman va buni man hissiyotlarim bilan aytyapman ya'ni eng ko'p ovoz to'g'ridan to'g'ridan to'g'ri hukumat eshiklarini taqillatish imkoniyatiga ega bo'lgan uni shartli ravishda monopolistlar va oligarxlar deb hisoblaylik shularni ovozi qaror qabul qilishda juda katta o'ringa ega undan keyingi o'ringa haqiqatdan ham bu hukumat o'zi uchun prioritet bo'lgani uchun kambag'allarga bog'liq siyosat va yana bir marta man savolimni aytamanda siz to'g'ri aytasiz buni qilish kerak lekin davlat o'z hozirgi paytdagi hukumatini qaror qilish pover ya'ni kuchini saqlab olish uchun ya'ni monopolistlar bilan ishlashda o'rtai kerak emasku давайте anaqa bir tarixga boramiz ispaniya bilan britaniyada nimaga buyuk britaniya industrializatsiyaga bo'lib katta bo'lib ketdi a ispaniya qolib chunki ispaniyada soliqni ushlab turadigan oluvchi va taqsimlovchi qurol bo'lgan quolbo'lgan a buyuk britaniyada shu anaqa inqilob bo'ldi parlament bo'ldi parlamentda kim o'tiradi soliq to'lovchilarni o'sha siz aytgan anaqa vakili lordlar lordlar ular hammasi shu soliq to'lovchilar o'rta qism bo'ladimi katta uyerda aralashgan oddiy xalq bo'ladimi parlament qabul qiladi и soliqni yig'ib и soliqni taqsimlaydi королева velikabritan korol emas qirol mas mana shu paytda ispaniyaga kerak emas shunaqa o'rta sinf u inqilobdan ham xohlamaydida shuning uchun ham qolib ketdi juda katta farq bilan qoid lekin besh olti yil o'n yilni qaramaymizuch yuz yil haqida gapirsiyapsi hozirgi paytda mana hozir kursida o'tiradigan tepadagi odamlar ni kerak ularga bunaqa narsa mamlakatni taraqqiyot tezligi haqida o'ylaydigan bo'lsak strategik vazifalari haqida o'ylaydigan bo'lsak juda ham muhim bo'lishi kerak hozir <inaudible> siz aytayotgan narsa tarixga yana qaytamiz o'zi buyuk fransuz inqilobi o'rta sinf inqilobi olib qarasangiz o'rta sinf nima uchun korolga qarshi chiqqan chunki ular parlamentda nomi nima edi shu paytda parlamentda ovozi bo'lmagan o'rni bo'lmagan feodallarni ovozi bo'lgan shaharliklarni ovozi bo'lgan nimani o'rta sinfni ovozi bo'lmagan vakilligi bo'lmagan ha o'zi fransuz inqilobi va u keltirgan nimalar o'zgarishlar o'rta sinf e, dinamikasida o'rta sinfni e, ya'ni raba uchun biz agarda bir xalifat deb bilsak halifat de, deaydik qirol deb bilsak ya'ni biza hozir ispaniya nimada chunki prezidentskaya vlast ya'ni hozirgi hukumat soliqni olib <imitérim> u deputatlar u yerda tursin senatorlar hammasi baliqda ular soliq olib ular tarzir. ya'ni ispan qiroli bilan farqi yo'q hali buuk britaniyani parlamenti qilinmaganda mm -hmm. va mana shu fransuzda aytyapsiz boshqa narsani aytai bular bu inqiloblar o'zini hukumat uchun hozir xavf deb bilsa buni karillab gapiradi mm -hmm. lekin qilmaydi o'z xohishi bilan qilmaydi qilmaydiku deyaptilar mamlakatlar tanazzuli degan kitobni albatta mm -hmm. o'qigansiz mm -hmm. deb o'ylayman o'sha yerda конкрет yozilganku nimaga argentina venesuela bu uh, petla ya'ni nimadan chiq uh, olmaydi alqaa <laughs> uh, halqadan uh, chiqa olmaydi и u o'zbekiston ham bor bor o'sha yerda balkim uh, nimadan chiqib ketgandir perevoddan bilmayman yo'q yo'q qolgan qogani ya'ni rentniy ekonomika feodal iqtisodiyotda turibmizu o'sha kitob man просто savol man savolingiz nimada otabek aka bu bilan manimcha qo'shiladilar gg qo'shilasizmi shu shu kitobda yozilgan vaziyat bilan что biza chiqaolmaymiz besh o'n yilga shu holatga endi qarang man hamma aytgan gaplaringiz to'g'ri qo'shilaman lekin man hech qachon umidimni yo'qotmaganman o'zbek e, elitasi o'zbek jamiyatining elitasi o'zlariga e, tanqidiy qaray oladi deb doim umid qilib kelaman va e, bu shu e, umidlarim e, tarixdagi bizni oxirgi o'ttiz e, yillik tariximizdagi undan avvalgi tariximizdagi qilgan xatolarimizni takrorlamaslikka ishonch beradi qanaqadir juda kichik bo'lsa ham ishonch beradi e, albatta tarix e, doimiy ravishda işte, ustoz rolni o'tash kerakda hozir sanab o'tgan argentina venesuela argentina yuz yil avval dunyoning eng rivojlangan beshta davlatdan biri bo'lgan e, va erishilgan natijalar yo'qotilishi mumkinligini ham juda qisqa muddat ichida ikkita avlod uchta avlodni argentina misoli keltiradi o'zi argentinani o'qishni o'zi e, tarixini o'rganishni o'zi juda ko'p sizga iqtisodiy bilimlar ham beradi siyosiy bilimlar ham beradi o'zi lotin amerikasi bilan o'xshashlik joylarimiz ko'pu o'zi resurslar birlashganhn hali ular u yerda demokratik davlatlar demokratik argentina orada ikki marta fashistlar qo'liga o'tgan hundni qo'liga o'tgan orada u demokratik doimiy demokratik uzluksiz bardeyish juda qiyin misol uchun nimani amerika qo'shma shtatlarini ikki yuz o'ttiz yillik barqaror demokratik nimasi bor yo'li bor yoki fransiyani ikki yuz yillik e, demokratik tarixi bor ya'ni <yorki> umidingiz <izbav>, bor <yorki> что biza bu chiqib e, ketamiz ha chiqib ketamiz buning uchun kichik kichik qadamlar juda ham muhim man o'ylamayman bir bizga nima silkinishlar yordam beradi deb o'ylamayman e, biz ga silkinishlardan ko'ra kichik qadamlar ko'proq yordam <laughs> beradi keyin bu yerda bilasizmi pragmatizm ham bor deb o'ylayman o'sha siz aytdingizuha boy davralar boy misol uchun korporatsiyalar yoki shu biznes egalari oligarxlar dediz ularni ham iqtisodiy manfaati borki chunki ularga ham iste'molchilar kerak to'g'rimi ya'ni ularni ham mulkilar ham daromadini oshirish uchun ularga to'roq iste'molchi kerak o'shani aytamanda pragmatizm nuqtai nazaridan qarasangiz ularga ham barqaror iqtisodiy o'sish kerak va o'sha mulklarni ushlab qolish bitta gap aytaymi qaysi omilga ko'proq ishonasiz mana nimaga ishonasizki mo'jiza ro'y berishi mumkin deb savol bering nimaga ishonasiz globalizmga ishonaman global jarayonlar tezlashayotgan global jarayonlar bizni bir chekkada qopda qolib ketishimizga yo'l qo'ymaydi anaqa koreya bilan turkmaniston siz bilan bir endi koreya turkmaniston qarang dunyoda ikki yuztadan ortiq davlat bor a koreya turkmaniston ularni nechi foizini tashkil etadi farqi yo'q bizar necha foizni tashkil qilamiz juda katta farqi bor aholida ham juda kichkina ulush sonda ham juda kichkina ulush ekonomikada ham ya'nihali погрешность darajasi besh o'n foiz korporatsiyalarda aytganda agar koreya bilan yaponiyani qo'rsak zaybaso yoki chebolarda qaraganda haqiqatdan yerda samsung va lg uh, yoki uh, poskalari atrofida yuz uh, minglab minglab har xil kichik kichik shu o'rta sinf paydo bo'lgan mm chunki -hmm. ular shu adam svitni anaqa parchalash разделение труда bo'linish mehnat bo'linishini чтка ushlab turadi lekin u yerda qarang raqobat borda lg bilan samsung reo psoni panasi global raqobati ham bor ularni да e, ichki i e global bizni oligarxlarimiz ham man shuni aytang manimcha aqllilar tushunyapti o'zbekiston bozori ular uchun haddan tashqari kichkina tinimsiz yopib qo'yib rentasini oshirish mumkin emasligini tushunyapti shuning uchun ham ularga xalqaro bozorga kirishish xalqaro raqobatga kirishish muhim ekanligini aqllilar tushunyapti lekin eng ahmoqlari ham ikki uch yilgacha tushunadi deb o'ylayman endi ularga shunaqa misol bu kusa chiqazadigan oligarxlar bor davlat resurslarini Uh, yemirib uh, yeb uh, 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 semiradiganlar so, bor misol hammasi biladi engineeringga o'xshagan kompaniyalar ularni farqi yo'q xalq qancha pul ishlaydi chunki xalq ularni mijozi emas shunaqa siz aytgan sanab o'tgan kompaniyalarni ham masalasi bor mana hamma gap shundaki o'zbekiston ichki resurslarini zaxiralarini va tashqi qarz jamg'arish imkoniyatlarini tobora yemirib boryapti siz aytayotgan kompaniyalarni umri xuddi shu yemirilishi tugashi bilan tugaydi shuni ham inobatga olishimiz kerakda misol uchun endi ana, analoglar analik, analik, haqida gap ketayotgan bo'lsa misol uchun e, putinni atrofidagi shu e, pudratchi do'stlari e, pudrat qirollari hisoblanadi pudratish do'stlarini oxirgi uch yil ichida daromadlari o'sayotgani yo'q kooperativ з ulari aktivlarini qiymati ham pasayyapti ularni daromadlari ham pasayyapti ularni daromad va aktivlari putin a, prezident bo'lishi bilan bog'liq bo'lganligi uchun ular hozirgi uni siyosati bilan yuzma yuz nima deydi birga bo'ladi nimaga bo'lmasa umuman buni ham yo'qotishi mumkinda xuddi shunaqa yana bitta narsani ikki minginchi yillarda putin hokimiyatga kelgan paytda to ikki ming o'n uchinchi yilgacha shu shartli qirim konsensusigacha rossiyada o'rta sinfni ulushi o'sgan juda katta dinamika bilan o'sgan va to'q rossiyaliklar paydo bo'lgan o'zi o'sha o'zi bolotnaydagi saxarovadagi talablar o'zi o'rta sinfni talablari o'sha mani haqqim bor mani oriyatim bor mani talablarim bor man demokratiya istayman erkinlik istayman degan qatlamni o'zi mundoq o'ylab qarasangiz to'qson to'qqizinchi yildan ikki ming o'n uchinchi yilgacha putinni o'zi yaratgan lekin bu yaratilgan o'rta sinfni sog'lom raqobat yaratmadida bu o'rta sinfni gazprom yaratdi shunaqa neft nara lukoyl yaratdi sberbank yaratdida bu o'rta sinfni tadbirkorlar emas tadbirkorlar o'zaro raqobat asosida iste'molchi uchun kurash asosida yaratilgani yo'qda ya'ni rossiyani o'rta sinfi kichik biznesdan o'sib chiqqan yo'q rossiyani o'rta sinfi katta oligarxiyaga xizmat ko'rsatish orqali semirdia sha biznes shkola сkolкoa ham asosiy oliy maqsadini tadbirkorlar paydo bo'lsin rossiyada deb xohladi xohladi lekin eplay olishmadi tashqi omillar bo'lib yana bitta savol lazik keyin sizni savolingizga o'tsak mana shu o'rta sinfni yana muhim belgilab beradigan narsalari bu mulk dedik ya'ni mulkdorlar sinfini shakllanishi mana hozirgi hukumatda katta bergan va'dalardan biri bu xususiylashtirishni mm -hmm. to'g'ri tashkil qilish va davlat mulkidan xususiy mulkka aylanish ə, bir strategiyasimi bir va'dasimi bir bor edida siz o'zizni o'zigizcha mana iqtisodchi sifatida moliyachi sifatida qanaqa baholardiniz shu jarayon yaxshi ketyaptimi mamlakatimizda chunki mana rossiyada ham tarixni qarasak залogvaй aksionlar bo'lgan privatizatsiya bo'lgan keyin qanaqadir iqtisodiy o'sish ham shuni ketidan bo'lgan deb ko'pchilik hisoblaydi bizada davlat mulklari xususiylashyaptimi qanaqa xususiylashyapti qanaqa baho berardingiz hozir bu to'g'rida juda e, ko'p gapirganman baribir yana takrorlayman e, fikrim o'zgarmagan xususiylashtirish e, to'g'risidagi qaror to'g'ri qaror e, davlat o'zini e, balansida davlat de, e, shug'ullanmasligi kerak bo'lgan yo'nalishlarda voz kechish kerak lekin qanday voz kechish kerak degan masalada savollarimga de, javob yo'q va tanqidiy bu tarafga ya'ni strategik nuqtai nazardan xususiylashtirish bo'yicha qo'yilgan qadam juda to'g'ri lekin uni dizayni qanday ko'rinishda amalga oshirilayotgani mani qanoatlantirayotgani yo'q bizda xususislashtirish jarayoni birinchi navbatda aktivlarni xoslarga loyallarga va bog'langanlar o'rtasida taqsimotga aylanib qolgan shu yo'lda xususlashtirish e, protsesi aktivni qimmatroq sotish uchun emas iloji boricha arzonroq sotish yoki tekinga taqdim etish yo'lidan yurishga ishonchli bog'lanib qolganda ha ishonchli qo'llarga topshirish ishonchli deganda bozor ishonchli deb hisoblagan emas o'sha qaror qabul qiluvchilar ishonchli deb hisoblaganlarga topshirish jarayonidan iborat bo'lib qolganda shuning uchun ham men o'ylamayman hozirgi xususiylashtirish jarayoni o'zini sifatli va yuqori samarador natijalarni ko'rsatadi deb o'ylamayman chunki biz samarali mulkdorlar sifini yaratayotganimiz yo'qmiz hozirgi protsesda biz loyallarlarni e, yaratyapmiz xolos ular e, raqobatga kirishmaydi ular raqobat jarayonini tezlashtirishmaydi ular o'sha o'sha bozor qiymatidan arzonga olingan aktivni o'rtasidagi farqni o'zlashtirishdan boshqa maqsadni ko'rmaydi xususiylashtirilgan obyektlarni egallab bo'lgandan keyinda no, masalan rossiyada zalogовыy auksionda olib olgan oligarxlar aytaylik metallurgiyada nr masalan metalinvest yoki oshu katta severstal deylik oligarxlar olgan ular dunyo bozoriga korporativ shu anaqa boshqaruvni qo'yib ipolarga chiqib boshlarida keyin juda bir raqobatli chuqur korporativ kuchli korporatsiyalar yaratgani siz resurslar haqida gapiryapsizda resurslarga asoslangan aktivlar haqida gapiryapsiz ular haddan tashqari past baholangan hozir bir necha farqi yo'q manimchada mana qanaqa ikkita narsas aytgan gapigizu besh o'n yil kutib to'g'ri kutguncha a lekin esh yilni ichida o'malib ketaveradida siz nolga siz aytayotgan aktivlar qatoriga bizda o'zbekistonda ikkita aktiv kiradi xolos bu agmk bilan ngmk boshqa aktiv yo'q o'zbekstoneft gaz o'zbek neft gaz allaqachon bu ro'yxatdan tushib bo'ldi o'zbekiat besh yil avval o'zbekistonda asosiy soliq to'lovchi hisoblangan byudjetda asosiy soliq to'lovchi hisoblangan u yemirilib ham balansida portfelida hozir deyarli neft konlari qolgani yo'q gaz konlarni ellik foizdan ham hattoki ko'prog'i boshqa nodavlat deb hisoblanadigan investorlarga o'tkazib yuborilgan qayta ishlash sanoati fnp uni nazoratdan chiqqan allaqachon ko'p sanashi mumkin nimani o'zbek neft gazni balansida hozir aytadigan bo'lsangiz yuqori marin marja yaratadigan nimalar qolgan yo'q sizni gapingiz bo'yicha misol farg'ona azod sotilgan hindlarga navoiy azod sotilmagan lekin bizaga bir tiyin farqi yo'q deb deyapsizmi yoki farqi bormi juda katta farqi bor qarang siz aytayotgan hozir rossiya bilan analoglar haqida gapirganingiz uchun birinchi javobim shu bilan bog'liq bo'ldi ya'ni siz aytayotgan metall sanoati rossiyadagi neft sanoati gaz sanoati u yuqori marjinallikka ega bo'lgan va butun dunyoda haqiqatdan ham talabi yuqori bo'lgan mahsulotlarni taqdim etgan shuning uchun ham korporativ boshqaruvni yo'lga qo'yilgan global o'yinchilarga aylangan shu aktivlarni egalari lekin bizda xuddi shu analogday aktivlar ikkitagina xolos demoqchiman tushunyapsizmi ya'ni g va ag umuman raqobatbardosh emas chunki allaqachon bozorini yo'qotib bo'lgan orient orientatsiyasi faqat ichki bozorga nisbatan tashqi bozorga nisbatan emas rossiyani himprob tashqi bozorga avval boshdan tashqi bozorga bog'langan bo'lgan ya'ni uni iste'molchilari xaridorlari tashqi bozorda o'zbekiston e, himpromi azaldan ichki e, iste'molga davlat buyurtmalariga bog'lanib qolganda va yillar davomida o'zlashtiruvchiga aylanib bo'lgan allaqachon so, misol uchun men bir mo'jiza bo'ladi farg'ona azot bilan navoiy azot bilan deb sotadigan narsa ham почти yo'qda получается ikkita shu metallurgiyadan bo'lsa ha o'zi oligarxiyani butun e'tibori ham bilsangiz faqat shu ikkita metallurgiya zavodiga qaratib qo'yilgan ну bu yerda bitta narsasb o'tirishd biza tadbirkorlikni undan ham tezroq rivojlantirishga harakat qilishimiz kerak ekan bo'lmasam qanaqa qilib rivojlanamiz yagona yechimi umuman olganda bozor yo'llarini nimaga sotib olishmaydi Iı, mana air astana chet elni boshqaradi hozir iypoga chiqishyapti men endi bitta narsani aytayda shunaqa yirik aktivlar bo'yicha mm -hmm. sotib yuborish kerak shart emas deb hisoblayman e, yirik aktivlarni mana turksh airay misol ham olishingiz mumkin e, sifatli menejment bilan xalqaro bozorga olib chiqishingiz mumkin uni narxlarini oshirishingiz mumkin singapur air ha misol uchun havo transporti temir yo'l transportida siz juda yaxshi menejment bilan juda ishni yo'lga qo'ya olishingiz mumkin bu e, spesifik sohalarda bozor sof xususiy investor bo'lishi shart emasdi deb nimaga biza o'n yildan beri p o'n yettinchi yildan yangi o'zbekiston qurayotgan bo'lsak nimaga shu asosiy ustun ikkita transport ya'ni logistika bizada shu double locker bloker davlat bo'lsak ham nimaga bu asosiy qon tarmog'i temir yo'llari bilan havo yo'llari bular liberallashib mana shu korporativ tizimiga kirmayapti ikkalasi samaradorligi oshmadi nimaga uh, me uh, men men sha uh, man shaxsiy fikrimni aytaman uh, shaxslarga bog'liq aynan transport sohasidagi qadamni juda sekin ekanligi va uh, biz bozor tomon tamam, harakat ko'rmayotganimiz uh, logistik muammolarni girdobida qolishimizga qaramasdan yechimni shu yerda boshlashimiz kerakligiga qaramasdan o'zgarish bo'lmayotganligi shaxslarga bog'liyman transport sohasiga o'sha ya'ni davridan davridanya'ni qizilan shaxslar ha qizil direktorlarni nazoratidan chiqish kerak emas qizil direktorlarni fikri bo'yicha bu ham e, loyal odamlarni ushlab turish ya'ni professional degan ko'ra loyal odam loyal odamlarni ushlab turish va ular haqiqatdan o'zlari boshqalardan ko'ra foydaliroq ekanligini tinimsiz ko'rsatib kela oladida qarshi bo'lmasangiz man keyingi savolga o'tsam mana yana bitta katta mavzu bu bo'yicha siz juda yam ko'p mana mashhur bo'lib ketdingiz oxirgi bir oy ichida <laughs> <laughs> bu import eksport masalasi uh -huh. uh, man o'zi tashqi savdo mavzusida ko'p ishlaganman bir o'n besh yilcha shuning uchun man lekin man ko'proq importyor bo'lganman hmm. man shaxsan xitoy <laughs> savdo uyi xitoy e, savdo uyi esingizda bo'lsa biza judayam ko'p uskuna olib kirardik nafaqat xitoydan boshqa mamlakatlardan ham ishlab chiqarish uskunalarini ko'p olib kelganmiz lekin qancha yil mana eski davr bilan yangi davr paytida aytasizmi ayniqsa eski davrda importyor deyarli xalq dushmani edida xuddi shunaqa hozirgi zamonda mana o'n yettinchi yildan taxminan yigirmalarni orasida bir importyorni ham nufuzi oshdi ozgina unchalik yomon emas ekan degan anaqa xulosa keldi lekin oxirgi yil, bir yil ikki yil ichida yana o'sha salbiy tusga aylanyapti xuddi bir importyor bu yaxshi emas eksportyor malades importyor xalq dushmaniga yaqinlashib qolyaptida shunga mana nima deb o'ylaysiz qanchalik bu to'g'ri birinchidan importyorni dushman qilib ko'rsatish xuddi bir ziyondagi ko'rsatish iqtisodchiga iqtisodga iqtisodiyotga eksportyor esa unga bir medal berish kerak qanchalik bu konsepsiya to'g'ri noto'g'ri va o'zbekistondagi o'zi masalan holat tashqi savdo qanchalik rivojlanyapti qanchalik o'zi nimaga rivojlanmayapti agar rivojlanmayotgan bo'lsa shular to'g'risida gaplashsak uh, birinchi aytadiganim ayta, ayta o'zbekiston uzoq uh, yillar taxminan to'qson ikkinchi yildan ikki ming o'n oltinchi yilgacha bitta siyosatni mahkam ushlab keldi to'qson oltinchi yildan ikki ming o'n oltinchi yilgacha bu uh, importni cheklash va mahalliylashtirishni qo'llab quvvatlash ya'ni <laughs> import o'rnini bosuvchi degan bitta siyosat e, bo'ldi shu siyosatni juda qattiq qo'llab keldi va biror bir natijaga erishgani yo'q jiddiy e, natijaga erishgani yo'q ya'ni bu eksportni o'sishiga olib kelmadi o'zi e, bu yangi e, mamlakatlarni hisoblasangiz urushdan keyin ikkinchi jahon urushidan keyin bu janubiy e, sharqiy osiyodagi mamlakatlar undan keyin sssr qulagandan keyin sharqiy yevropadagi mamlakatlarni ham hammasini tarixini va nimasini ko'rsangiz reformalarni ko'radigan bo'lsangiz bularni ichida hech qachon muvaffaqiyatga erishmagan shu yo'lni tutganlar bizni aynan importni cheklash va mahalliylashtirishni qo'llab quvvatlash siyosatini hindiston bir ming to'qqiz yuz qirq yettinchi yildan sakson yettinchi sakson sakkizinchi yilgacha oi ya'ni qirq yil shu siyosatni olib borgan va haddan tashqari uzilib qolgan tashqi dunyodan va bilsangiz eski hind filmlarini ko'rsangiz bir xil avtomobillarni ko'rasiz e'tibor berasizmi bir xil avtomobillarni ko'rasiz ha mana chunki hindistonga avtomobil olib kirish mumkin bo'lmagan import haddan tashqari cheklangan butun o'sha milliy kongress degan hukmron partiya faqat nimani qo'llab quvvatlagan ichki iste'molni qo'llab quvvatlagan ichkarida ishlab chiqarishni qo'llab quvvatlagan unga alternativa tarzda yonidagi xitoy yoki yaponiya yoki koreya hukumati qo'llab quvvatlagan eksportni rag'batlantirgan importni cheklamagan eksport qildi rahbar eksportni rag'batlantirishni o'zi milliy iqtisodiyotni ko'taradida milliy iste'molni ko'taradi shuning uchun sizni savolingizga javobim shunaqa importni cheklamaslik kerak importchilar xuddi eksportchilar singari yoki mahalliy ishlab chiqaruvchi ishlab chiqaruvchilar singari bir xil prioritetga ega bo'lishi kerak prioritet qayerda deydigan bo'lsa soliq to'lashda deb hisoblayman xolos soliq to'layapsizmi bo'ldi siz milliy iqtisodiyotga hissagizni qo'shayapsiz va o'zi bizni oxirgi yillardagi qilayotgan siyosatimizni tashqi savdo bilan savdoni erkinlashtirish bilan bog'liq qilayotgan ishimizni muvaffaqiyatsizliklardan sababi sababi ham prioritetni import o'rnini bosish degan nuqtaga borib taqalib qolyaptida shu agar e'tibor bersangiz mahalliylashtirish bilan shug'ullanyapti degan kompaniyalar o'zi aslida qo'shtin ochida import bilan shug'ullanyapti shunaqa siz agar mana man doim aytaman yana ma'lumotlarga borib taqiladida ma'lumotlarni agar ochiqlasangiz nomsizlashtirib turib kompaniyalarni nomini keltirmasdan turib hech bo'lmasa tarmoqlar miqyosida ma'lumotlar ochiqlaydigan bo'lsangiz eng katta importchilar shu mahalliylashtiruvchilar o'z aslida chunki ular hamma narsani narsaniquun men doim aytaman bizdagi eng katta mahalliylashtiruvchi avtoprom eng katta importyor hisoblanadi o'zbekistonda lekin uni nimagadir import qilyapsan deb turib hech kim so'kmaydi kimdir importchi deb ham nomlamaydi ham uni nomlamaydi ikkinchi o'rin misol uchun sxemalar usti elektrotexnika sanoati agar guruh deb hisoblaydigan bo'lsak ikkinchi o'rinda eng ko'p import qiladigan shu guruh hisoblanadi o'zi bu juda judayam manimcha katta haligi profanatsiya deb o'ylayman ya'ni bu xalqni aldashdagi narsa chunki masalan iqtisodiyot tarixida qarasak o'sha nima deb nomlaydi ularni bir konsepsiya borku aynan hozir esimdan chiqdi mayli unga qaytamiz qo'shimcha aytamiz lekin fikr shuki aynan shunaqa konservativ yondashish aynan shu importyorlarni yomonlash va bundoq o'ylab qarasangiz importyorlar faqat mahsulot olib kirmaydiyu ular bilim olib kiradi ular <laughs> ish joyi ochadi texnologiya olib kiradi va qancha mana esinglarda bo'lsa to'qsoninchi yillarda importyorlar eng ko'p trening qilishardi <laughs> fmcg kompaniyalar umars snikers olib keladiganchilar keyin mana bu uzbatclar rosa ko'p hr trening sotuvlarni rivojlantiradi buni qo'ying bugun o'zini mahalliy ishlab chiqaruvchi deb turib kar e, kar qiladigan katta katta boylarimiz e, to'qsoninchi yillarda tovar tashigan o'zbekistonga hnaqa merkantilizm e. demoqchi edim de. hattoularni anaqasi bor aytadi men qirq mingta ish joy yaratdim sanchi ha yo'q qarang qirq mingta ishchi yaratganiga man doim rahmat aytaman hech kim buni qarang yo yoki degan nimada formatda qo'ymaslik kerakda yo man yoki qirq ming ishchi degan format bu xuddi bu haligi nimani qaroqchini qaroqchini talabiga o'xshaydida manga doim haligi aytamanu paynet o'n besh ming emas yigirma besh o'ttiz mingta ish joy yaratgan ikki yilni ichida lekin bu nazariyadan ketsa paymi chiqqanda paynet chiqib hujumga de, o'tish kerak edi nimaga paymi chunki hozir o'ttiz mingta oilani nonsiz qoldiradi dавай peymi bilan clickni yopamizde pannetda qoldirishimiz kerak nimaga man o'ttiz mingta ijo yaratganmanu deb innovatsiyaga qarshi chiqis ijodli ijodiy buzilish nima nima deydi haligi креативный разрушение deydiyu iqtisodiyot doimiy ravishda bir narsani yangi firma ochishdan oldin qaysidir firmani yopishingiz kerakda ya'i созидательный разрушение deydiku rus tilida raqamlarda ham bir nimaga boshida aytdingiz raqamlarn yo'q bor mana shu dalatek startup deganimda o'qidim shu prezidentni topshirig'i bilan hokimiyatlar kimni uyida mol qancha olma gilos o'sadi deb hamma ma'lumotlarn yig'inglar deganda man aytdim mana ma'lumot bor ekan давай shuni olamizda shuni ustida ishlaymiz dedim borib shu ma'lumotni oldik nechi foiz to'g'ri chiqdi bilasizmi aytingchi besh foiz ya'ni mahallaga kiradi beshta uy xonadonga kiradi qolganini anaqa ular matematiceskiy interyatsiya degan so'zni bilmaydiku lekin tiqib tashlaganda e, e tortib yuboradi lekin <laughs> nima <so>, demoqchim hukumat mana shu ikkita ma'lumot bor kalonkani hukumat mana shu ma'lumotlarni -ma ustida strategik qaror qabul qilmoqchi bo'ladida mana shu eng katta xavf deb bilamanna o'ylang aytaylik ertaga selektorda tasavvur qiling ma'lumot yig'ish boshlanadi bu zudlik bilan degan xabar keladida ma'lumot yig'ish boshlanadi eng katta muammo nima ma'lumotni o'zi yo'q yo'q ma'lumotni nima qilasiz yasaysiz u yo'q ma'lumotnida va o'sha yasalgan ma'lumot asosida qaror qabul qilinadi import masalasida aytmoqchi bo'lganim o'zbekistonda ikkita muammoga doimiy ravishda jiddiy qarash kerak bu tashqi savdodagi balans masalasi bor juda ham muhim narsa biz bir shunaqa bir regionda joylashganmizki iqtisodiy mustaqillik doimiy ravishda muhim omil sifatida turishi kerak shuning uchun lekin o'sha balansni saqlashni bozor vositalaridan qo foydalanish kerakda tushunyapsizmi a ma'muriy vositalar yoki qanaqadir no boj notarif vositalardan foydalanishga o'tmaslik kerak importni cheklashda shu eng katta qo'rqitadigan narsa agar biz muvozanatni saqlash maqsadimiz bo'ladigan bo'lsa shu muvozanatni saqlash yo'lida instrumentlar yetarli markaziy bankni qo'lida instrumentlar yetarli moliya vazirligini qo'lida yani instrumentlar yetarli kursni ushlab turish ha albatta na, nafaqat bu kursni ushlab turish ikkinchi masala bor bizda agar ikki ming o'n yettinchi yildan buyoqdagi nimani e, qarasangiz davrni qarasangiz e, importni asosiy rag'batlantirgan bu davlat kompaniyalari va davlat banklari bergan kreditlar hisoblanadi hmm. nima sababdan o'zbekiston banklarida umuman kreditni multiplikatsiya effekti omili ishlamayapti multiplikatsiya effekti shu pul mamlakatni ichida tovar va xizmatlar sotib olishga yo'naltirilsa multiplikatsiya oshib boraveradi importga qarab ketadigan bo'lsa multiplikatsiya oshmaydi chunki pul chiqib ketadida u pul shunga fikrim nimadan iborat importni cheklash juda eng katta xato bu doimiy ravishda yutqizishlarga yo'qotishlarga raqobatdorshlikni mamlakat raqobatdorshligini pasayishiga jahon mehnat bozoridagi e, yoki nimadagi e, mehnat taqsimotidagi o'rnini e, pasayishiga olib keladi eng to'g'ri yo'l hamisha davlat siyosati bozor vositalari asosida tartibga solinishiga bog'liq bo'lishi kerak chunki bozordan yaxshi hech kim bilaolmaydi endi masalan qarang mm -hmm. man o'ylaymanki mm -hmm. mana importyor aytaylik siz yoki men tadbirkormiz chet eldan bir narsa import qilyapmiz mana tadbirkor o'zi ahmoq emasku pulini bekorchi narsalarga chiqarmaydiyu chiqarsa kerakli mana bu yerda sotib oladigan narsaga ishlatadi davlat bekorchi narsaga chiqaradi chunki pul olib chiqib ketishni davlat loyihalaridagi pul olib chiqib ketishni eng bitta yagona vositasi bu importda men doim aytaman importga qarshi kurashmoqchimisizlar chet elda borib o'rganinglar er eldi borib o'rganinglar ya'ni xususiy tadbirkor importiga nima qilasan arlash yo'q shuni aytyapman xususiy tadbirkor o'zidan o'zi o'g'irlamaydida o'shada misol uchun import qilsa faqat juda ham kerakli narsa olib keladida baykagiz gapiryapmiz н umumiy qolganda hech narsa o'zgarmagan misol ssr paytida perepiskalar bo'lgan to'g'rimi lekin iqtisodiyotda asosiy hozir aytaylik tepada o'tirgan bizani oqsoqollar polit ekonomikadan o'rganishgan ya'ni siyosiy ekonomikadan o'rganib kelishgan mana shu nima deydi kaliya degan narsa bor o'zbek tilida nima deydi qa bir g'ildirak yo'lida qo g'ildirak yo'l qoldirib ketadi keyin qotibi keyin boshqa g'ildiraklar yurolmaydi buni ustiga mm. keyin infrastrukturalar paydo bo'ladi va shu koleyadan keyin polniy anaqa ketadi misol klaviaturada ham nimaga erti mm. yoziladida chunki mashinkada pishat qiladiganlar tez pishat qilganiga u mashinka buzilib qolardi mexanika o'shanga bularni pishat qilishni sekinlashtirish uchun juda bir qiyin anaqa klaviatura paydo bo'lgan keyin kompyuterlar paydo bo'ldi уже mexanika yo'q lekin biza ham qiynalib izi qolib ketgan otabek aka man yana bir savol bermoqchiman londonga bir yetti sakkiz yil oldin borganimda bir stajirovka bo'lgan u yerda tashqi ta, ishlar vazirligi mahalliy bir shu london keyin manchester merlar bilan uchrashgan mer malar bilan uchrashganmiz ularda bitta muhim bitta katta kun tartibida savol turgan buyuk britaniyani bu butun iqtisodni mamlakatni londonga bog'liq bo'lib qolganligi juda ham ko'p muhokama ketgan o'shanda maqsad nima bo'lganki londondan ta, tashqariga chiqaylik buyuk britaniya bu london emas boshqa shaharlarning iqtisodiyoti ularni misol uchun ulushi va rolini ko'paytirish to'g'risida juda ham katta muhokamalar ketgan endi bu narsani qiyoslab qaraydigan bo'lsak mana moskvada ham ko'rsa bo'ladi qanchalik rossiyani butun hayoti ham moskvada bo'lib qolgan markazda Markazı. <imazı> endi mana shu fikrni o'zbekistonga qaytarsakda qanchalik sizni fikringizda toshkentni ulushi katta o'zbekistondagi iqtisodiyotda va umuman mana shuncha muammolarimiz bor mana e, afsuski shu o'zbekiston yoshlarini rossiyada qozog'istonda boshqa joylarga chiqib ishlashi va keragidan tashqari ortiqcha toshkentga bog'lanib qolganligimiz qanchalik bu muammomi yo'qmi fikringizcha va mahalliy yai qanaqadir hududlardagi iqtisodiyotlarni u yoqdagi hayot mana marhamat to'g'risida gapirdinglar o'sha o'shayerga bog'latib ketsak qanchalik u yerda imkoniyatlar bor qanchalik u yerda istiqbol ko'rinadi o'zi tushundim <coughs> savolingizni o'zi nafaqat o'zbekistonni rivojlangan mamlakatlarda ham e, muammolardan biri konsentratsiya e, ishchi kuchini resurslarni moliyaviy resurslarni texnik resurslarni hammasini bitta joyda konsentratsiyalashib qolishi bu ma'lum e, bir darajadan o'tgandan keyin muammoga aylanadi mamlakatda bitta emas bir nechta iqtisodiy markazlar bo'lishi kerak e, bu to'g'rida e, mani nazarimda shu yangi davrda ko'p marta gapirildi hattoki yangi konstitutsiya qabul qilinishidan avval shunaqa bir taklif bo'lgan edi yigirma ikkinchi yilgi murojaatnomada agar adashmasam namangan va samarqand shaharlarini to'g'ridan to'g'ri respublikaga bo'ysunadigan subyektga aylantirish masalasi bor edi ya'ni bitta vodiyda iqtisodiy markaz bo'ladi bitta vohada iqtisodiy markaz bo'ladi degan nimalar bor edi qarashlar bor edi nimagadir shu qarashlar uh, rivojlanmadi qarorlar uh, bu bo'yicha qadamlar uh, qo'yilmadi balki qaysidir sabablar bo'lgandirki uh, to'xtab qoldi va buni o'rniga biz uh, toshkentni yanada kengaytirish yangi toshkent hisobiga va resurslarni yana yangi toshkent albatta kengaygandan keyin u yerga resurslar kerak inson resursi kerak moliyaviy resurslar kerak iqtisodiy resurslar kerak yana uh, bizh uh, mavjud resurslarimizni siz agar resurslaringiz tinimsiz oshib bormayotgan bo'lsa u yoqdan yana ko'proq olib turib bu yoqqa sarflaysiz deganida shu nuqtai nazarda yanayam markazlashish yana markazlashishni yana ham kuchayishi deb hisoblayman bu degani bizani bardikorlar ham chet eldan pulni hajm qilib toshkent cityda kvartira olishga harakat qiladi xuddi shunday jarayon e, davom etadi ya'ni e, nima e, megapolis emas toshkent gigapolisga giga qarab qadam e, bosyapti endi bir e, bu nia nimaga kales, marhamatolar amerikada ham misol man bilaman ishlaydi katta pul topishadi <laughs> rossiyada ham kam pul topsa ham uh, investitsiyani oxiri borib bo, toshkentda so, qiladi yeah, ya'ni andijon shahrida emas chunki qarang yana yangi davrda bo'layotgan voqealardan uh, biri uh, ko'chmas mulk uh, tinimsiz narxi tinimsiz oshishda davom etayotgani uchun uh, qanaqadir uh, o'rtada bir krizis bo'lmadi ipotecный krizis bo'lmadi narx navo pufaga yorilgani yo'q ishonch borgan sari oshib boryapti e, ko'chmas mulk yuqori marjaga ega bo'lgan e, investitsiya degan ishonch juda yam oshib boryapti fakemasbsni e, magadan ma, so'raydigan bo'lsangiz pue deb hisoblaydigan bo'lsaniz allaqachon bu pfey yorilish kerak edi bunaqa tezlikdagi oshish bilan lekin bilmayman endi o'zi o'zi doim bilsangiz ikki ming sakkizinchi yildagi shu ipoteka krezisini ikki ming uchinchi yildan boshlab prognoz qilish boshlaganda e, bu to'g'rida hattoki shu uh, opsionlarga pul tikkan investorlar bo'lgan besh yil davomida ketma ket pul tikib e, krizis bo'lishiga pul tikkan odamlar e, e, bo'lgan lekin men hozir aytmoqchi bo'lgan narsa shundan iboratki bu fek qachon qanaqa e, muammolar keltirishi haqida emas biz o'zimiz e, e'lon qilgan ya'ni yangi iqtisodiy markazlarga markazlarni yaratish to'g'risida e'lon qilgan qadamlarimizga amal qilmayotganimizda asosiy muammo yigirmata o'zbekistonda iqtisodiy markaz yaratish imkonsiz lekin ikkita toshkentdan tashqari yana iqtisodiy markaz yaratish mumkin bo'lgan narsada bu narsaga qo'shilganda ya'ni mana prezidentimiz boradi ish joylar yaratish fabrikalarni ko'radi lekin bular industrial bo'lib turib kapitalni markazallashtirish baribir toshkentda bo'lyapti shunaqami xuddi shunaqa resurslar yana qarang o'sha uh, andijonga qarab sarflanayotgan resurslar qashqadaryoga qarab sarflanayotgan resurslar yana marjinallik yuqori bo'lgani uchun yana toshkentga qarab oqib kelyaptida bozor kuchlari sababli yana toshkentga qaytib kelyapti xuddi shunday mana da. siz bilan avstraliyada borganda katta hmm, hmm. shaharlarda bo'ldik melbon sidnik in en ah, takokanbera so, bu biza uchun anaqa kanbera bo'lmasam poytaxt poytaxt lekin melburn sidneyga qaraganda ancha qishloqqa o'xshagan joy ekan germaniyada ham markaz yo'qku bbon juda kichkina joy qishloq joy bo'lgano'sha qishloq joy poytaxt sifatida berlin ham bir anaqa germaniyaga ge borsangiz boshqa shaharlarga misol munxunga nisbatan ancha orqadaaa men yana boshqa narsani doim aytaman mana bizda surxondaryo bor to'g'rimi janubda eng janubiy nuqtamiz va eng shimoliy nuqtamiz qoraqalpog'iston bor import masalasi haqida gapirgan bo'lsang gapirganda doim esimga keladida juda ko'p aytaylik erondan tovarlar avval toshkentga keltirib keyin surxondaryoga qaytib boradi bo'lmasam yonida yonida yoki shimoliy kavkaz bir qadam qoraqalpog'istonga shimoliy kavkazdan ozarbayjondan tovarlar toshkentga kelib yana qoraqalpog'iston xorazmga qaytib boradi jahon omborlari ham asosan oshgan ha mana mana bojxona to'lovlarini agar analitikasini datasini oladigan bo'lsangiz import qayerda bo'layotganini ham ko'rsangiz bo'ladida surxondaryoni va nimadagi qoraqalpog'istonni importdagi bu ochiq statistika ulushi bir foizdan kam end vaholanki o'sha joylar bizda o'sh bilan katta bir qa bu o'zi iqtisodiyot tomonidan voddiy marhamat bu asa xabga aylanishi kerak termez juda katta hab aylanishi kerak chunki uabga aylanishi kerak chunki chegarani atrofida savdo qilish hamma joyda rivojlangan yana bu anaqaga qaytmayapmizmi что bularni kontrol qilish qiyin bo'ladi qarang agarda siz importni kontrol qilish asosiy g'oyaga aylantirgan bo'lsangiz albatta shu g'oyaga qaytaveradi yana toshkentda kontrol qilish oson bo'laveradida yana shuning uchun eng to'g'ri yo'l deb o'ylayman man saakashvili hokimiyatg kelganda qilgan ishlaridan biri yangi markazlar yaratishdan iborat bo'lgan kuta parlamenti ko'chirgan bo'lsangiz batumini turistik markazga aylantirgan va eng katta investitsiyalar boradigan joyga aylanganda xuddi shu nuqtai nazardan bu mamlakatni barqaror rivojlanishi xavfsizligi nuqtai nazardan ham kerak narsa mamlakat qon tomir bir biri bilan aralashishi kerak misol uchun toshkentlik tadbirkorlar farg'onalik tadbirkorlar borib riskini qoraqalpog'istonda qilish kerak yoki qashqadaryolik yoki buxorolik tadbirkorlar surxondaryoga borib risk qilish kerakda ichki migratsiya bo'lishi kerak qon aralashishi kerak pul aralashib ketishi kerakda shu jihatdan olib qaraganda man shuni xayolimda doim turadigan narsa E, megapolis nuqtai nazaridan samarqand no va namanganni ham siyosiy jihatdan ham iqtisodiy jihatdan yangi markazlarga aylantirish toshkentdan tashqari markazlarga aylantirish va qoraqalpog'iston e, va surxondaryoda logistika hablarini yaratish bizni asosiynimga e, mana navoiyda o'sha karimov davrida u korrupsion qaror ediku e, avval boshdan korrupsion qaror ediku e, ya'ni iqtisodiy qaror emasedida u devor qizib siyosiy o'zi bizda juda ko'p erkin iqtisodiy zo'vlanalarimizni qarasangiz bu haligi bitta nimaga gollandiyalik kelsa shu gollandiyalik bilan kelishib olib rossiyada pyotr daldiga kelsa kelishib olib o'rtadagi shakllangan pulni ikkiga bo'lishdan iborat bilasizmi mana masalan to'g'ri u yerda ham hamma narsa ideal emas lekin qozog'iston bilan ozarbayjonni uh, anaqa qiladida xayolimga keladi qozog'istonda misol uchun bular chimkentni kuchli no. rivojlantirishda almatadan tashqariga chiqib astana shakllandi bu shakllandiuyd aktaov atirov degan shaharlar bor ha aktobe atirov ular juda katta e'tibor beryaptiular o'n olti million aholisi misol uchun yashamaydida hammasi h lekin ozarbayjon uni teskarisi bilsangiz kichkina o'n million aholi yarmisi bakuda kichkina mamlakat to'g'ri <laughs> lekin bu gruziyani hozir o'ziz keltirdingiz <laughs> misol tariqasida u ham gruziya kichkinagina mamlakatda agar geografiyasiga qarasangizuz almeniya shar faqat yer yeema endi masalan o'zbekiston bu, <laughs> e, e, uh -huh. bu tarafdan qarasangiz tarahan masalan samarqand buxoro o'ziz aytganingizdek vodiyni <laughs> ulushi juda yam katta bo'lgan har doim ya'ni manimcha barqarorlik nuqtai nazaridan buni endi qachon qilamiz agar hozir shu to'g'risida o'ylamasak gaplashmasak <laughs> logistika ikki ming o'n yettinchi yilda qanaqadir strategik vazifalar va wa strategik vazifalar nuqtai nazaridan birinchi fazadagi ikkinchi fazadagi qadamlar qo'yilayotgundida hozir misol uchun o'zi strategiyamiz uch kunlik strategiyaga misol uchun bu selektordan u selektorgacha davom etadigan strategiyaga aylanib qoldi degan qo'rquv borda manda qanaqadir endi uni <laughs> <namedir normalizyindir. gülüyor> strategiya deyishingiz ham ha yo'q endi nima deb chunki o'sha gaplarda o'sha majlislarda aytiladigan gaplarda juda ko'p strategiya degan so'z qo'llaniladi bu bizni strategiyk vazifamiz deb aytiladi ko'p gapiradi chora tadbirlard <laughs> a bu o'zi yaxshi ko'rgan so'zimiz yaponiyada masalan toyota joylashgan bir katta katta bir prefekturalar bor boshqa kompaniyalar lekin ular logistikaga katta pul tikib odamlar bemalol bitta shahardan yashab ikkinchi shaharga ishlash borda yarim tez teznaa shunaqa vokzalda bo'lganman soatiga o'n olti mingta odam to'ppa to'g'ri uni ham qo'yib mana misol uchun bir yildan beri xususiy universitetlarga ochishga ruxsat yo'q to'g'rimi bu qanaqa siyosatki man tushunmayman bo'pti prioriteting toshkentga universitetlar ochilmasligimi unda kriteriyalarga nima qilib qo'y mana toshkent shahriga universitet ochish uchun litsenzion talabda ustav kapitali aytaylik o'n million dollar lekin qoraqalpog'istonda surxondaryoda samarqandda namanganda ochish uchun yuz ellik ming dollaranaqa hozir otabek aka shunaqa norasmiy yo rasmiy anaqa bormi cheklov hozir og'zaki cheklov bor moratoriy bor qarshida ikki ming kvadrat metrda o'n besh mingta odam o'qiyotgan universitet ha ho'p gap man hozir universitet to'g'risida emas boshqa masalalar to'g'risida aytish mumkinda yoki ishlab chiqarish bilan bog'liq bo'lgan imtiyozlar bor preferensiyalar bor o'rtoq oligarxlar biz sizga juda katta preferensiyalar berdik lekin bu preferensiyalaringiz endi faqatgina qoraqalpog'istonda surxondaryoda namanganda samarqanddagi lokalizatsiya qilgan bizneslaringizga taalluqli bo'ladi xolos toshkent shahriga taalluqli bo'lmaydi degan chaqiriqlarni ham yoki ham bersak bo'ladiku baribir bu iqtisodiyotga sun'iyaydi bu sun'iy emas bu ishoralar bu misol uchun signal signallar o'zi mana qarang o'zi biz federal davlat emasmiz lekin toshkentda soliqlar yana ham oshishi kerakda o'zi man misol uchun hozir toshkentdagi mulk solig'i yer solig'i ikki barobar farq qiladi agar adashmasam viloyat bilan ikki barobar emas bir necha barobar farq qilishi kerakda o'zi nimani disproportsiyalarni eng to'g'ri tartibga soladigan narsa soliq endi mm -hmm. mana qarshi bo'lmasanglar yana bir savol manimcha bu ham bog'liq aynan shu toshkentdagi narxlarni mm -hmm. bunchalik baland bo'lib ketishiga mm -hmm. manimcha bu mana moliyachi sifatida siz bu to'g'risida aniq fikringiz manimcha bor kapital bozorlarini rivojlanmaganligi masalan mm hozir -hmm. toshkent shahrini qarasangiz eng markazida aytishadi yuz ellik ikki yuz minggacha bir sotkaga boradi dollar ya'ni qaysi ka mamlakatda rivojlangan mamlakatlarda unaqa narx bormi degan savol chiqadida endi ko'pchilik aytadiki nimaga yana pul tikaman ya'ni puli bo'lsa aksiya obligatsiya ololmaydi faqat shu kvartira mulk olish ovorasida fikringizcha kapital bozorini nimaga rivojlantira olmayapmiz birinchidan голубые фишки degan yirik kompaniyalarimiz davlat nazoratida ular публичный kompaniyaga aylantirilmagan misol uchun yuqori marjinallik kimda bor o'zi bizga o'xshagan rivojlanayotgan davlatlarda kapital bozori yuqori marjinallikka ega bo'lgan kompaniyalarni публичный kompaniyalarga aylantirish va ularda aholi va xususiy investorlarni bemalol oldi sotdisi bilan boshlanadida rossiyada ham xuddi shunaqa bo'lgan rossiyada fond bozorini shakllantirgan narsa bu gazprom lukoyl sberbank va umuman yuqori marjinallik aktivlar hisoblanadi yoki metal sohasi endi ko'p u metal bilan bog'liq bo'lgan kompaniyalar bizda ham o'zi yuqori marjinallikda ushlaydigan kompaniyalar uzoq vaqt davomida toki ular norentabal darajaga tushugungacha davlat qo'lida ushlandi misol uchun ikki minginchi yillarda juda rentabillik kompaniyalar bo'lgan sement zavodlari davlat o'zini nazoratida ushladi ya'ni publichный kompaniyaga aylantirmadi ikki minginchi yillarda ximprom mana siz aytyapsiz xимияdagi kompaniyalarimiz davlat nazoratida qoldi publичный kompaniyaga aylantirib kapital bozoridagi investorlar bemalol pul tikishi mumkin bo'lgan vaziyat yaratilmadi ular ham endi hozir rentabli juda haddan tashqari pasayib ketdi hattoki zarar ko'radigan kompaniyalarga aylanib qoldi aytmoqchimanki o'zi rivojlanayotgan davlatlardagi fond bozorini kapital bozorini rivojlanishi yuqori marjinallik e, yaratadigan davlat nazoratidagi kompaniyalarni publicный kompaniyaga aylantirish orqali amalga oshiriladida bizda публичный kompaniya emasdi so, misol uchun mana xalq e, e, halk aiposi haqidagi qaror qabul qilinganiga birinchisi qabul qilinaniga uch yidan oshdi oxirgisi qbul qilinganga bir yildan oshdida uzavni qilib ko'rmoqchi bo'lishdi bo'lishdiqilib ko'rmoqchi bo'lishddi necha barobar e, nominalga nisbatan narx taklif qilishi kam pul ol, olishdi chunki hmm. u hmm. bozorda to'g'ri baholay olishmadi ular bozorda avvalambor man ham keldim prezentatsiyaga kelib qanaqa камерnый muзыкa anaqam sekin so'rayapman qaysi birjaga chiqishdi anaqa new york stohm london yoi gonkongga chiqish yo'q o'zimizni ploщadkada bo'lmasa man aytdim man bu kafeni chiqarsam bo'larekan dedim yap u hozirgi momentda qaysi plashadkaga chiqishda emas o'sha dizayni noto'g'ri qilingan nimani chiqishini juda yuqori narx qo'yilgan bu avval boshdan aytilgan ogohlantirilgan risklardan bittasi sizlar e, bozor kütü, kutilmalariga nisbatan karrasi yuqori e, narx so'rayapsizlar deb aytilganda de. o'zi tasavvur qiling o'sha mana men doim aytadigan misol xalq e, banki mikrokredit bank umuman davlat nazoratidagi banklarni aksiyalari doimiy ravishda bizda nominaldan past narxda sotilib yuradida sotilib keladi ba'zi bir banklarni narxi nominaldan uch barobar past narxda sotiladi bozor narxi o'zi aslida shu endi bular ipo qilayotganda tasavvur qiling nominaldan ko'ra ikki barobar katta narx bilan startоviy narx bilan boshlaydigan bo'lsa u yerga kim kiradi qaysi investor unga pul tikadi odamlar ahmoq <laughs> telefon qilishadi kimga man да yoy o'zi avtopromni o'sha iposi ham taqsimlandiku oxiri sotilmagandan keyin yo' <laughs> <laughs> ya'ni siz aytishingiz bo'yicha bu yondashuvda xato bor metodologiyada xato bor va xohish yo'q o'zi xalq bilan birga o'zi nima degani o'zi fond bozori bu yirik yuqori marjinarli aktivlarni xalq bilan birga bo'lishish degani o'zbekiston sharoitidaqar el astana qozog'istonda ipoga hozir chiqyapti mayli aytlik bo'ti havo yo'llarini olmaylik o'zbekiston kompaniyalar uh, mana nimada qozog'istonda kaspiy bank o'n sakkiz milliard ular tashqarigadan farqi yo'q arkatta eng zo'ri shu emasmi aslida eng zo'ri o'zi shu shu eng zo'ri shu lekin bu kaspiygacha siz milliy fond bozorini bozorga yaqinlashtira olishingiz kerak kaspiyga borganimizgacha ancha borda avval o'zimizni qanaqa qadamlarni avval birinchi qadamni qo'yaylik qo'yaylikoh birinchi qadam man hozir aytayotgan narsa yuqori marjinali kompaniyalarni besh foiz o'n foizini xususiy investorlar yoki коnтtрolный paket bo'lsa bo'sz yo'q yo'q kiradi kirishni davom etadi chunki marjinali yuqorida hozir aytyapsizu yerga nima sababdan pul tikilyapti nima sababdan ko'chmaska pul tikilyapti marjinali yuqoriligi uchun endi otabek aka man mana mutaxassis bilan gaplashganimda ular aytishyaptiki ilk birinchi qo'yadigan qadamingiz bu to'g'ri qonunchilik shakllantirish deyishdida ya'ni himoyasi yo'qyo yo'q aynan qimmatli bozor qimmatli qog'oz bozorini shakllantirish uchun qimmatli qog'oz bozorini ishlaydigan prinsiplarni yozadigan bir qonunchilik yaratilmagan deyishyaptida ya'ni misol uchun tashqaridan o'yinchilar kirish uchun ular ham birinchi navbatda nima qiladi hujjatingni o'rganadi deyaptida qani qonun qoidalar qanaqa shular hattoki bizada qolib ketgan texnik muammolar ham bor bu masalani texnik taraflar to'g'ri aytyapsiz oddiy bir misol hech nimada bizda aksiya olib aksiya sotganmisiz bizada yo'q yo'q siz o'zingiz o'zim x mana misol uchun o'zbekistonda bizni fond birjasida aylanadigan itetlarni aksiyalarini yeah, olib sotganmiz bular faqat tranzaksion xarajatlar <laughs> ham <laughs> <laughs> <an, gülüyor> tra tranzaksion xarajatlar ham yuqorida ya'ni komissiyalar kemis ham yuqorida shuning uchun hattoki spekulyantlar ham yo'qda spekulyant qayerda bo'ladi komissiya pastroq bo'lgan joyda bo'ladida bizda hattoki spekulyantlar ham yo'q endi bu yerda qarang даже aytaylik shu ko'chmas mulkda bozor iqtisodiyotini qo'yib beringlar deganda baribir markaziy bank mana shu мыльный пузырьde qo'rqib shu pufakda uylarga kreditni qirq besh ming dollargacha anaqa qilib qo'ygan qirq besh ming dollar emas to'rt yuz o'n olti yarim million bu hattoki bir o'ttiz olti o'ttiz olti mingda это na вмешательство экономика yo'q вмешательство emas qo'rbir narsani aytib qo'yaylik bu davlat ipoteka dasturi bo'yicha moliyalashtirilayotgan ipoteka uchun bu bu hamma ipoteka uchun emas agar siz aytaylik e, e, ana boylar yashaydigan mahalladan uch yuz ellik ming dollarga e, hovli olayotgan bo'lsangiz ba yoki besh yuz ming dollarga hovli olayotgan bo'lsangiz bank sizga kredit bermoqchi bo'lsa ipoteka beraveradi sizga sizni daromadlaringiz siz bilan o'tkazilgan skoring analiz siz e, layoqatli deb tusa sizga beraveradi u faqat davlat ipoteka dasturi uchun o'zi udagi cheklov asosiy cheklov aynan shu qatlam ijtimoiy qatlam uy e, joyga e, ijtimoiy uy joyga e, ehtiyoj bo'lgan qatlam uchun oshib ketmasligi uchun chunki bilsangiz o'n yil avval o'zbekistonda va toshkentda qurilsa faqatgina haligi e, katta uylar qurilardi o'zi ipoteka yes. bormi yani, o'zbekistonda nimaga bormaskan ipoteka o'zbekistonso'z eng yaxshi rivojlanayotgan segmentlardan biri aynan ipoteka ha? hozir a hozirda ayan mana o'n yil avval hamma e, bilsangiz shevchenko ko'chasida chexov ko'chasida faqat qimmat uylar gabu degan de de, uylar bo'ladi gabus deb de, de, hattoki umuman o'sha şey, yangi qurilgan uyni gabus derishardi <laughs> yoki bankskiy dom deyishardi to'g'rimi mana shu ipoteka dasturi paydo bo'lgandan keyina xususiy investorlar ham arzonroq uy qurishga o'tdi <laughs> <utti>. ya'ni ijtimoiy misol uchun oldin man sizga aytsam ikki ming o'n yettinchi yilgacha qurilayotgan uh, uylarni kvadrati kwar eng kichkina kvadrati yuz metrdan boshlanadi yuz kvadrat metrdan boshlanadi boylar uchun ei taklif yo'q edi o'ttiz kvadrat metrlik yigirma sakkiz kvadrat metrlik yoki ellik kvadrat metrlik takliflar yo'q <gazır> edi endi qaytsak hozirgi uy asosiy investitsion potensial bo'lib oldin moshina edi hozir moshina yo'q uy va moshina hozir yo'q moshina moshina qolganmi moshina ikki ming <gazır> <gazır> yigirma uchinchi yilda man sizga aytsam o'ttiz mana bitta solishtirish uchun ikki ming yigirma uchinchi yilda banklar taxminan o'n olti trillion ipoteka kredit bergan bo'lsa o'ttiz olti trilliondan ko'proq avtokredit berdi farqini tasavvur qilyapsizmi chunki uni orqali siz ham tirikchilik qilasizda moshina orqali moshina mana uy faqatgina investitsiya asosan vositasi sifatida ko'rilsa moshina investitsiya va tirikchilik vositasi sifatida ko'rilishni boshlaganda mana shu disproportsiyalar bizni ekonomikamizni katta muammolaridan biri o'zi aslida bekaki mana qarang boshqa mamlakatlarni qarasangiz amerika xitoy mana biza man xitoyda ikki yil yashaganman hattoki nafaqaxo'r haligi pensionerlar fond bozoriga qarab kotirovkalarni tomoshahalii tahlil qilishardida amerikani gapirmasa bo'ladi yevropani gapirmasa bo'ladi aksariyat holatlarda kimnidir ham shunaqa endi hozir hozirgi kunda rossiya e bilmaymanku yo'q нормал ichki birjasi normalni ik, bi, bi ishlaydi ishlaydi ichki bozor ya'ni judayam katta pul aylanadigan va iqtisodiy o'sish omili hisoblanadida to'g'ri nimaga biza olmaymiz bu nafaqat iqtisodiy o'sish omili misol uchun biznes rossiyada ham birinchi moliyalashtirish manbai sifatida fond bozorigani ko'radi ya'ni e, siz kattaroq loyihani amalga oshirmoqchisiz e, siz banklarga murojaat qilishdan ko'ra chunki eng arzon va oson yo'li fond bozori orqali moliyalashtirish ko'riladi e, birinchi alternativa sifatida undan keyingi ya'ni fond bozori sizga ishonmaydi bu loyihaga pul tikadigan investorlar topish qiyin ochiq bozorda deb hisoblaganingizdan keyingina riskda kattaroq risk kattaroq to'lovi bor bankka murojaat qilasiz keyinda bizda hali mana istalgan loyihani oladigan bo'lsangiz bu loyihani amalga oshirish uchun keng investorlar ahliga murojaat qilinadigan keys bo'lgan yo'q hali o'zbekistonda o'ttiz yillik tarixida shunaqa keys bo'lgani yo'q xalq ipiosi bu anaqa мертвой припавк deydi xalq iyposi bizda shuning uchun ham yuz beradi faqatgina spekulyantlar bilan bog'liq anai piramidalar bilan bog'liq bizda mana qarang o'zi aslida shunaqa loyihalar bor o'zi mana juda qo'pol juda anaqa sizga qanday tushuntirsam bo'ladi aldovga asoslangan manipulyatsiyaga asoslangan o'zi bunday shaklan olib qarasangiz shu fond bozori bor lekin bu fond bozori faqat spekulyantlar tarafidan manipulyatsiya qilish maqsadida ishlatilyapti xolosda siz buni hoz salbiy aytyapsizmi bu birinchi mana qarang bu normal holatmi birinchi bozor tomon biz harakatlanayotgan ekanmiz xuddi shunaqa yo'qotishlar bo'ladi bundan keyin ham davom etadi nrmal ya'ni bu evolyutsion biz mana moliyaviy savodxonlik haqida ko'p gapirishadi to'g'rimi men ju mana shu masalaga qarayman bu moliyaviy savodxonlik nafaqat bizni fuqarolarimizni muammosi bu qaror qabul qiluvchilarimizni ham katta muammosi bu birinchi masala ikkinchi masala pul paydo bo'lgandan keyingina moliyaviy savodxonlikka ehtiyoj paydo bo'ladi puli yo'q odam moliyaviy savodxonligini ming unga majburlang oshirmaydi sizni moliyaviy savodxonligingiz kichik xatolar kichik kichik xatolardan shakllanadi siz boyib boradi moliyaviy ilmlaringiz evet. va qarorlaringiz boyib boradi kichik xatolar tufayli shuning evet. uchun mana shu siz aytayotgan biz hozir misol keltirayotgan o'sha piramidalar masalasi turli ko'rinishda u mashina ishtirokida bo'ladimi yoki uy ishtirokida bo'ladimi yoki fond bozorida evet. san uchun man foyda ishlab beraman degan takliflar ko'rinishida bo'ladimi bular hammasi katta to'lovlar tovoni katta lekin moliyaviy savodxonlikni oshirishga xizmat qiladigan tomonlar endi hozir man uchun bitta o'zimni fikrim biror narsani hali shu vaqtgacha qoyillatmagan haligi bitta yangi anaqa yangi emas nima bor hukumatda napu degan narsa bor ediku o'shanga kapitalni berib qo'yishdi shu vaqtgacha biror narsani qoyillatmaganda endi buni qoyillatadimi lekin soliq islohotini manimcha shular aralashgandi endi u boshqa komanda edi man nima demoqchiman klassik iqtisodiyotda o'qiganmizda universitetda u yerda klassik iqtisodiyotda tadbirkor degan obyekt subyekt yo'qda subyekt va obyektlar bor iqtisodiyotda o'ynaydigan ular shu эластичность narxlarni hammasini kak matematik tomondan hisoblaydi lekin risk qiladigan noaniqlikda на принип boshqacha yuradigan tadbirkor subyekti yo'q va o'ylaymanki shu klassik o'qigan odamlar tepada oqsoqollar o'tirgan bo'lsa ular uchun ham tadbirkor qanaqadir непонятный anaqada anaqa tadbirkor deganda bizni qaror qabul qiluvchilarimiz <imitation> ish o'rni yaratuvchilar deb hisoblaydi o' boshqa hech narsa emas iqtisodiyot tomondan <imitation> bir shaxmat doskada o'ynaydigan odamda tadbirkor u shaxmat doskada bunaqa yurmaydigan odam kon mana bunaqasiga si yursa u fil mana bunaqasiga yuradigan odamda поэтому <imst> balkim bular n no compatibl deydiku ularni fikrida yuzayotganda tadbirkorlik subyektiga tushunmaydigan bir ahvolda bular uchun поэтому kelishadi aytadi qancha nima qilyapsan mana bu yerda ikki yuz gektar qalampir yeg'yapman de тепа ikki mingta anaq давай ekkin deydida a u tadbirkor nimaga bizada aytolmaydi что <laughs> ikki ming qalampir ma ekol mi man ma ekolmayman man buni ertaga ma быт qian mani hozir pulim yo'q demaydi indamaydi unga kelishadi kelishadida prokuratura hammasi keladi unga kredit be yer berishadi давай tepadan ectishdi qil qachongacha Ka davlat tadbirkorlikka mana shunaqasiga iqtisodiyotga aralashadi nima ekish ek kerak mana bunaqa qil давай hamma joyi qalampir bo'lsin va vakoza bo'lsin u o'zi davlat shunaqa tarixan shunaqa qiyofaga egaki o'ziga o'zi ish yaratib turishi kerak tinimsiz tushunyapsizmi o'zini zaruriyatini tinimsiz amalda ko'rsatib turish uchun muammo yaratish kerak va o'sha muammo atrofida nazoratni amalga oshirish kerakda davlatni bitta hech kim aytmaydigan funksiyalardan biri shu hozir aytgan masalangizda bitta misol kechagi andijonga tashrif misolida oltinko'lda shunaqa mahallalar bor butun boshli mahallalar mebel ishlab chiqarish bilan shug'ullanadi oilaviy uylarda uy xo'jaliklarida o'zida mebel ishlab chiqarishadi buni sotishadi norasmiy ekonomika juda ko'p katta qismi norasmiy ya'ni u yerda hech kim hatto xusi tadbirkor sifatida ham ro'yxatdan o'tmagan ko'pchiligi lekin shu mebel qirg'izistonga sotiladi endi man qo'rqib turibmanki endi hozir u yerga rahbar bordi topshiriqlar berdi endi shu o'zi bu siz ham davlatni ishtirokisiz mebel ishlab chiqarayotgan bir taxminan to'rt ming besh ming odam endi davlat ishtirok etadida endi unga u kredit olish kerak endi kengaytirish kerak uchta oila a'zosini emas o'ttizta mahallasidagini ham ishlatish kerak bo'ladi va davlat ishtiroki bilan bog'liq ravishda qo'shimcha risklar ham paydo bo'ladi endi u o'zini riskini hali baholay olmaydi katta ish bilan bog'liq bo'lgan riskni baholay olmaydi qonuniy faoliyat ko'rsatish ya'ni qonuniy deganda ro'yxatdan o'tqib turib faoliyat ko'rsatish bilan bog'liq oqibatlarni ham to'g'ri baholay olmaydi kredit yukiniku man umuman aytmasam ham bo'ladida shuning uchun aytyapmanki davlat aralashmagan joylarda xatisнi ko'p qarorlar ko'p bizneslar muvaffaqiyatga ko'proq erishadi chunki aralashuv yo'q aralashuv yo'q да ular o'zini xatosini o'zi biladida va o'zini xatosi uchun to'lovlarni ham o'zi to'laydi davlat ularni hammasini tartibga solmoqchi bo'lib turib tartibsizlikdan o'zi Risk faoliyat riskda qilayotgan tadbirkorga yordam beraman qilib uh, ularni qilaman deganda o'ldirib qo'yadi davlatni yordami ochiq bozor raqobatli bozor bo'lsa yordam bermoqchi bo'lganda u doim o'sha bozorda riskni oshiradi xolos birinchi boshlab bu tan narxi va bozor narxini o'ziga qimmatlashtirish yo qimmatlashtiradi yo nima deydi uh, indikator bo'ladiku bozor indikatorini tadbirkor panjasi bilan sezishi kerakda davlat aralashganda bu uh, yo yordam bo'lgand уже anaqa bo'lib qoladi anaqa davlatda ishlaydigan yani. işte, odam ko'p ular o'zini bir narsa bilan band qilib di hozir aytdimu hech kim davlat uh, to'g'risida gapirganda hech kim aytmaydigan funksiyasi shu davlat o'ziga o'zi tinimsiz uh, yangi yangi funksiyalar o'ylab topishi kerak chunki uni zaruriyati shu bilan his qilinadida o a gruziyalara aytishadiku butun boshli vazirliklarni olib tashlab yo'q qilganda ha. ham hech narsa o'zgarmay <laughs> reganni ham gapi bordiku ediku eng yomon gap davlat kelib tadbirkorga men <minsayil gudum, bir gendim, gülüyor> <buldum>, yani. <laughs> <laughs> senga yordam bergani keldim deganda bu bo'ldi qiladi degan ha mana hozir umumiy ovqatlanhish bilan shunaqa bo'lyaptiku biz sizga yordam bermoqchimiz deb aytishyaptiku mana umumiy ovqatlanish umuman davlat bir so'm pul sarflamagan mana xizmat ko'rsatish umumiy ovqatlanish tizimiga davlat bir so'm pul sarflamagan bu sistema bu bozordagilar davlatdan imtiyozli kredit olmagan preferensiya olmagan olmagani uchun ham shunaqa keng rivojlangan o'zbekistonda eng yutuqli shu yerda mani bitta savolim endi konseptual savol manimcha bu ham qiziqarli bo'lardi mana umuman iqtisodiy fikrga qaytsak ya'nia filosofskiy bir qanaqadir savolki umuman iqtisodiyot maktablari o'zbekistonda qayerda bor mana buyeda jamoamizdan ham shunaqa savol keldiki mana bekzod hoshimov yaqinda intervyu berayotganda ham shu narsani gapiribdiki universitetlarda iqtisodiyot moliya sotsiologiya va boshqa muhim jamiyatshunoslik shunga o'xshagan fanlarni o'qitadigan dargohlarni o'zi yo'q misol uchun erkin fikrlaydigan yoki bozor atrofida o'ylaydigan mutaxassislarni chiqaradigan fikr markazlari to'g'risida fikr bildiribdi yo'qligi to'g'risida shunga qo'shilasizmi yo'qmi qo'shilaman maktablar qayerda shakllanishi kerak shunaqa qanaqadir atroflicha fikrlarni takomillashtirib tayyor iqtisodiy strategiya tayyorlab beradigan fikrlc e, buni endi e, aytaylik bekzod hoshimov doim buni o'zini e, ideya fikslaridan biri deb hisoblaydi ko'p gapiradi bu to'g'rida birinchidan o'zini e, e, bir bizni suverenitetimiz doirasida iqtisodiy maktab e, yaratish uchun bizni iqtisodiyotimiz kichkinalik qiladida ya'ni siz yaratadigan iqtisodiy maktab yaratadigan mahsulotlarni iste'mol qiladigan buyurtmachini o'zi yo'qda misol uchun rossiyada iqtisodiy maktab bor edi urushgacha ya'ni juda kuchli iqtisodiy maktab u gaydardan boshlangan o'sha yasinlar yaratgan maktab shakllangan даже glazev ham bu maktab даже o'zicha bu bitta tarmog'i bo shun deylikdenana yoki ukrainada yaratilgan shunaqa shu shunaqa maktab yaratilgan qimmat turadigan narsa bu xuddi har qanday fan har qanday izlanish qimmat turadida bu qimmat turadigan izlanishga ega bo'lgan maktabni so'rovchisi buyurtmachisi bo'lishi kerak o'zbekistonda bunday buyurtma yo'q agarda man shunaqa o'ylayman biz bir rossiyadan uzoqlashib bir markaziy osiyo bilan katta bir bozor <laughs> yarata olsak yaqin istiqbolda yoki o'rta istiqbolda markaziy osiyoda katta bozor <laughs> yarata olsak o'sha bozor <laughs> shu maktabga nima yaratadi ehtiyoj yaratadi o'sha katta bozor xohlaysizmi yo'qmi misol uchun aytaylik besh yuz milliard dollarlik yalpi ichki mahsulot o'zidan o'zi savollar qo'yadi iqtisodiy maktab yaratilishi uchun talabni qo'yadida bungacha yaratilishi mumkinmi desangiz ha yaratilishi mumkin o'ta serharajat ish bo'lgani uchun bu ishni aytaylik metsenatlar aytaylik mana misol uchun bizda ham katta katta oligarxlar paydo bo'ldi man o'zimdan yomon nom emas misol uchun o'zbek xalqini talagan degan nomila emas bir maktab ham qoldirib keting deb turib bir katta pul to'lovlar hisobiga professorlarni izlanuvchilarni iqtisodchilarni olib kelib xususan o'zimizdan chiqqan tashqarida yevropada amerikada izlanish qilayotgan bolalarni ham olib kelib shu yerda pulini to'lab shu yerda amerikadan yoki singapurdan yoki rossiyadan kam bo'lmagan sharoit qiladigan bo'lsa ha maktab yaratilishi mumkin lekin shunda ham uni iste'molchisi asosan kattaroq bozor bo'ladi faqat o'zbekiston bozori emas lekin qarang mana endi bilmadim man sal qo'shilmadim fikringizga mm -hmm. nahotki o'zbekiston shunchalik kichkina mamlakatdaa deb o'ylaysiz masalan tbilisida tbilisi iqtisodiyot tbilisi e maktabi degan mm -hmm. hattoki ochishdi de. va to'g'ri tashqaridan ularga uh, moliyaviy yordam bo'lgan lekin biz ham tashqaridan rosa ko'p uh, yordam olamizku donorlik yordamlari shuncha mana agentliklar bor amerikani germaniyani yaponiyani koreyani shuncha mana bu yerda agent rivojlanish agentliklari bor manimcha bu tashabbusni hech kim ularga taklif ham qilmagan deb o'ylaymanda bo'lishi mumkin gruziya farqi ham borda gruziya ochiq mamlakat mana u faqatgina ichki bozor uchun ishlamaydida u yerdagi izlanishlar u yerdagi yutuqlar nima modellar u yerda yaratilgan modellar faqat gruziya bozori uchun ishlamaydida endi mana masalan men bilishim bo'yicha bunday maktabni moliyalashtirish bir yuz million dollar ketmaydi shekilli mana bizada aytishadi bitta ko'prik ellik million dollar turadi deyishadi nahotki shu besh o'n million dollar shu narsaga qancha pul ketadi o'zi masalan endi buni yaxshi ilg'or maktabsak bu bir yillik xarajat emasda bu ee, bu uzoq muddatli o'zi maktab shakllanishi uni reputatsiyasi bu murakkab jarayon bir bir necha yil ketadi va bir necha yil uzluksiz moliyalashtirish talab qiladi misol uchun aytaylik shartli bezod hoshimovni boshlagan ilmiy izlanishi yetti yil misol uchun vaqt talab qiladida siz bugun sarflagan pulingizni yetti yildan keyin kamida yetti yildan keyin ko'rishni boshlaysiz natijasini ko'rishni boshlaysizda bunaqa uzun xohishlarni ertaga nima bo'lishini bilmaydigan bir mamlakatda amalga oshirish judayam qiyin ektrstansiya qurish haqida bo'lganda pulni anaqa moliyalashtirish u tez qabul qilinadi endi otabek aka mana qarang mana yana bitta aytmoqchi bo'lgan bunday siyosiy so'rov mavjud emas bu judayam zo'r gap qarang chunki mana hozir xususiy universitetlar man ko'ryapman endi ko'pgina universitetlar besh minglab o'n minglab talabalarni olib yotibdida bilmadim nima o'rgatishyapti ularga lekin ular o'sha daromadli fakultetdan olib turib aytaylik biznes yo bir narsani o'rgatishyapti yoqda uzoq muddatli daromad keltiradigan yoki foyda keltiradigan fakultetlarni qil olmaydimi man xususiy universitetlarga sizlar bilmayman qanday qaraysizlar juda yaxshi qarayman biz ham yaxshi qaraymizyuzdan ortiq universitetda o'tiribmiz bilmayman yuzdan ortiq universitetlar tashkil etilgan bo'lsa bu oliy ta'lim bozoriga man shunaqa o'ylayman har yili o'nlab universitetlar kirib o'nlab universitetlar bozordan chiqib ketishi kerak faqat bunga hali vaqt kerak lag kerakda ozgina chunki birinchi xususiy universitetlar endi mahsulotini bozorga mehnat bozoriga berishni boshladi biza mehnat bozorini hali reaksiyasi yo'q falon universitetni e, sifatiga nisbatan piston universitetni sifatiga nisbatan mehnat bozorini hali ochiq reaksiyasi yo'q kelajagini shunday tasavvur qilamanki bu bozorga har yili o'nlab e, yangi o'yinchilar kiradi eplay olmaganlar chiqib ketaveradi bozor talablari tufayli chiqib ketadi bizni vazirlikni og'zaki e, qarorlari yoki og'zaki topshiriqlari tufayli emas bu birinchisi ikkinchisi mana shu xususiy universitetlarda endi assotsiatsiyalar paydo bo'ladi ular o'zaro yaqin mushtarak maqsadlari doirasida bir biri bilan birlashadi hamda man shunaqa tasavvur qilaman misol uchun o'shandauu deyorsa... beshta o'nta universitetlarni bunday birlashuvi siz aytayotgan kichik kichik maktablarni shakllanishiga olib keladida yeah, chunki bitta universitet ko'tara olmaydi bunaqa katta xarajatni lekin beshta o'nta universitetlar bu xarajatlarni ko'tara oladi to'g'ri mana bilasizmi mana evolyutsiya nuqtai nazaridan universitetlarni evolyutsiyasi nuqtai nazaridan tima universitetini ochishdan oldin bizlar sheriklar bilan bir yil chet elga chiqib o'rgandikda ozarbayjon gruziya qozog'iston xususiy universitetlarni tarixini o'rgandik gruziyada zo'r chiroyli gapirib berishdi biza deyishdi to'qsoninchi yillarda uch yuzga yaqin xususiy universitetlar shakllandi ochildi qanaqa kichkina bozor tasavvur qiling bo'lmasa man uch millionlik bozor bor yo'g'i bizlada o'n karra kichkina hozir deyapti yigirmata o'ttizta o'yinchi saralanib o'sha hmm. aytganingizdek tabiiy saralanish jarayonida saralanib saralanib qolgan deb aytgan va manimcha xuddi sizni gapingizga qo'shilaman faqat bozor belgilab berishi kerakda chunki ko'pchilik moda uchun kirdi hozir lekin ularni hozir bular yomon ekan pul naf faqat uchun hmm. maqsad qo qilib qo'yib kirgan ekan desa yana ma'muriy cheklovlar orqali holatni yaxshilab qo'ya qo'yaolmaymizda bu faqat saralanish vaqt bilan haqiqatdan bilmay bilib bilmay kirib qolganlar o'zi chiqib ketishi kerak va yangi o'yinchilar ularni xulosasi bilan boshqacha model bilan kiradi deb o'ylayman bu yerda siz eslasangiz kerak va banklarga yaqin yurgansiz to'qson yettinchi yilda xususiy banklarga ochishga ruxsat berilgan prezident qarori bo'lgan va puli borki odam xususiy bank ochgan chunki xususiy bank ochish uchun nima ham talablar ham juda kichkina edi uch yuz ming dollar rasmiy kurs bo'yicha edi bozor kursi bo'yicha hisoblasangiz bir yuz yigirma ming dollar atrofida edida bank ochishga nisbatan hozirgi pulni hisoblasangiz misol uchun bitta kvartirani puli lekin u paytda katta pul bo'lgan ha bu shaharda bitta bank ochilgan ochilmagan aytyapman bir puli bor odamki bank ochgan tushunyapsizmi lekin u banklardan hozir nechtasi yetib keldi desangiz sanoqlida de. o'sha ochilib har oyda ochilgan banklardan nechtasi yetib keldi desangiz sanoqli xuddi shu jarayon misol uchun mikro mikromoliyalashirh tashkilotlari bilan ro'y beryapti qanchasi yetib kelyapti misol uchun faoliyat sug'urta bozorini olib qarasangiz nechta sug'urta tashkilotlari sug'urta e, kompaniyalari ochildi va bozorda nechtasi hozir faol fəal ishlayapti shuning uchun bozorni o'ziga ko'proq ishonish kerak va odamlar ahmoq emasda shuni tushunish kerak ota ona ahmoq emas uni farzandi ham ahmoq emas u puli bilan ovoz beryapti to'g'ri lekin to'g'ri aytasiz ahmoq emas kimgadir diplom kerak no. demak o'shani narxi borda shu diplomni i e, sotib olsa endi uni sun'iy ravishda sanlar faqat diplom sotarkansizlar deb hozir to'xtatib qo'yib ota onalar hozir ko'chaga chiqib janjallar bo'lyapti biza pul to'lab qo'ydik nimaga institutni yopding deb mayli o'qisin shu diplomni olsin diplom ish topolmasin mm -hmm. keyin yana boshidan o'qisin deb men ham shunaqa deb o'ylayman ya'ni misol uchun kimdir bilim sotadi kimdir diplom sotadi ikkita uchta diplom oladi bozorda kerak emasligini tushunib oladi ikkinchi bormaydi bormaydiyni yo'q yo, mana shu na ish налог so, на тупость есть siz aytasiz uh, ahmoq emas yo'q ahmoq bo'lsa shu diplomni ahmoq bor yo'q emas ahmoqlar borib shu diplomni deb ikki ming dollar to'lab to'rt yil o'qib sakkiz ming to'lab olsin shu diplomni keyin bitta qo'shnisi sifatli bilim oldi o'nta qo'shni diplom oldi shundan o'tishimiz kerak shu o'tayotguvdik mana qarang hech bo'lmasa ikki yil sabr qilishganda уже mehnat bozori reaksiya qilishni boshlar edi xato qilishdan qo'rqamiza ikki yil ha birinchi xatodayoq kichkina xatodayoq bo'ldi yopib qo'yaveramizda men doim o'zimni e, hayot tarzim e, va qilayotgan ishimda shunaqa tushunamanki eng in foydali narsalar bu kichkina xatolar sizni kichkina xatolar sizni katta xatolardan asraydida tajriba hayo kichkina xatodan qo'rqib keyin kichkina xatodan qo'rqib turib biz og uni yumshatmaymiz hamda uni taqiqlab qo'yaveramizda birato'la taqiqab qo'yamiz va taqiq juda qatti ana xatolar haqida bitta katta savolim bor marhamat chunki yakunlab anaqa qilishimiz kerak bitta fikr mani fikrim emas ya'ni dunyodagi bir fikrlardan bo'lishaman siz o'zingizni keyin munosabatingizni aytasiz duglas nor degan nobel mukofoti <ELL> uh, uh, u institutlar muhimligi haqida institutal o'zgarish nazariyasini aytgan uchun nobelni aqs atgan institutlar bu juda muhim dean mana misol uchun ispaniya bilan angliya institut qirol instituti bu parlament instituti lekin undan keyin boshqalar chiqib aytdiki yo'q institutlar ishlash uchun birinchi kultura degan so'zda qanaqa so'z bo'lsa o'zbek tilida madaniyats bo'ladimi madaniyat bu iskussтvо yo'q yo'q madaniyat madaniyat uh, madaniyat bunga mana aytiladi uh, uh, shveysariyada Shv bir ikkita kantonlar bor bittasi protestant kantonr bittasi katolik mm -hmm. protestantlar bo'lgan joyda xristianlarda ularda juda iqtisodiy katta o'sish bo'lgan chunki ularda e, ichki uh, mehnat e, ishlash o'qish haqida katta bir urg'u berilgan katoliklarda esa hamma narsa xudodan borib cherkovdan borib so'raydi shvetsariyada kantonlarda agarda bir anaqa ovoz berish bo'lsa ish soatini kamaytiramizmi deganda katoliklar ha kamaytiramiz degan protestantlar yo'q kamaytirmaymiz deganda bu mana shu ichki madaniyat haqida bir gap ketyapti madaniyat o'zgarmasa xalq bu deganda bizani urf odat ichki madaniyat o'zgarmasa qanaqa institutlar qilishga harakat qilmasak baribir shu so korrupsiya baribir shu so pripiska raqamlar s so u ishlab unaqa qog'ozbozlika aylantirish bo'ladi mana shu paytda biza hozir institutlarni rivojlantirishi degan lozunglar bilan ketyapmiz lekin madaniyatimiz o'zgarmayapti shuni o'zgartirish haqiqatdan shu gap rostmi qo'shilasizmi yo'qmi qo'shilsangiz nima qilishimiz kerak o'zbek ushlab turgan madaniyatimizni mana shunday ushlab olganmiz shuni ta'siri bormi yo'qmi o'zgartirish kerakmi yo'qmi ha sizni fikringizni tushundim agar madaniyatlar faqatgina shaxsiy tanlovlar bo'lsa va bu ijtimoiy qarorlarga ta'sir ko'rsatmaydigan bo'lsa institutlarni shakllanishiga va institutlarni sifatiga ta'sir ko'rsatmaydi deb o'ylayman ya'ni soddaroq tushuntiraman agarda davlat dunyoviy bo'lsa rostmana dunyoviy formal tarzda dunyoviyb deb aytmayapman rostmana dunyoviy mamlakat bo'lsa u davlatni fuqarolari qaysi madaniyatni o'zlari uchun muhim deb hisoblashdan qat'iy nazar va ularni har bir individi o'zi shu qarorlarni o'zi bilangina cheklaydigan bo'lsa ijtimoiy talablar doir olib chiqmaydigan bo'lsa institutlarni sifatiga bu ta'sir ko'rsatmaydi deb o'ylayman bizni misolimizda madaniyatimiz nimaga ta'sir ko'rsatadi ijtimoiy talablarga ta'sir ko'rsatadida ya'ni mani e'tiqodim mani e'tiqodim qarorlarga ham ta'sirda aks etadi tushunyapsizmi qaror qabul qiluvchilarni e'tiqodi ham qarorlarda aks etadi ya'ni milliy an'ana urf odat oriyat umuman siz aytayotgan umumiy qilib aytganda madaniyat shu yerda aks etib qoladi shaxslarga bilan chegaralanish mana oilada kattalarga gapirganda jim turish kerak gap qaytarish kerak emas shu narsalar qarorlarda ham aks etib ketib ketd nima ekish kerak mana buni rivojlantiringlar deganda maslahatchilarni asosiy soliq to'lab bularni oyligi bu yo'q deyish kerakku mana biza hisobladik ho'p biza buni hisoblab sizga e, tahlil qilib beramiz deb ham aytmaydiku hech kim mana siz yana oila deganingizga yana bir marta aytaman man misol uchun aka ukalar to'g'rimi oilada otasi onasi aytsada san e, vazirsan ukangga shu e, sharoit qilsang qi bersang bo'lmaydimi degan narsa bizda ta'sir ko'rsatadi yordam <laughs> e, bersang bo'lmaydimi degan narsa ta'sir ko'rsatadi ya'ni qadriyatlarni siz aytgan madaniyatni e, institutlarga ta'siri shu yerda salbiy ta'siri to'g'ridan to'g'ri namoyon bo'ladi endi men aytayotgan narsa shu qarorlar oila darajasida qolib ketishi kerak shu qadriyatlar shu madaniyatlar oila darajasida qolishi kerak shaxs chegaralar doirasida qolishi kerak e'tiqod shaxs doirasida chegarasi doirasida qolishi kerak shunda institutlarni sifatiga ta'sir ko'rsatmaydi chunki yaqinda даже mana mvddagi anaqa bir qonun ularni anaqa rasmga olish mumkin emasmi va bo'lganda ham ular chiqib bizani yangi blogerlarga zulm qilib yoshsan nimaga aralashasan ovozingni o'chir degan ejizm bo'ldiku mana shu narsaa mana bu qurultoy podkastida zo'r bir aka chiqadilar arxeolog farhod aka familiyasi so hozir esimda yo'q ajoyib bir zo'r gap gapirdilar besh ming yil oldin topilgan ya'ni bir paprusda s emas loydan qilingan bir anaqa edilar tableta dilar nomini ya'ni planshetga o'xshagan yozgan и o'shani mazmunini ochishsa o'sha yerda gapirilibdi yoshlar hozir boshqacha buzilib ketgan <laughs> <laughs> kattalarni qadrlashmaydi deb de, hattoki o'shani kulib gapirishyaptiki ming yil ilgari ham besh ming ilgari ham o'sha ma'naviyatchilar ko qo'shtirnoq ichida madaniyat aytganingizdek saqlab qolishni xohlashgan ekan bu narsa umuman o'zgarmagan deyaptia yo'q o'z bu e'tirozlar o'zgarmagan shunday deylik ya'ni katta avlodni kichik avlodga nisbatan e'tirozlari ya'ni otalarni bolalarga nisbatan e'tirozlari hech qachon o'zgarmagan lekin lekin bolalar shu e'tirozlarga quloq solyaptimi yoki quloq solmayaptimi degan masala borda bitta sivilizatsiyada g'arb sivilizatsiyada ularda aytaylik yunon grek bo'lganda odamlar endi u yerdagi anaqa budparastli xudolarga qarshi urushib yutib bir gerakllarkazo bo'lgan masalan bu tomondagi sivilizatsiyada tangri nima desa shu tangri sivilizatsiyasini olganda anaqa ikki bo'lmaydi xo'p deyiladi kallasini ham olib nima qiladi chunki jamoat individumdan ustun bu yerda boshqa masalan shu silikon vali innovatsiyalar qilganlar hammasi o'ttiz yoshgacha bolalarda o'ttiz yoshgacha uydan chiqib ketib nima qilib garajlarda yurib ular protesti bor bolalar jamiyatga nisbatan ham oilasiga nisbatan ham korporatsiyalarga qarshi chiqayotgana stiv jobslar sh ibm korporatsiyaga qarshi chiqqanlar kichkina google katta anaqaga korporatsiyaga chiqib o'zlari ham monopol qilayotgan paytda bu yerda innovation bor ya'ni boshqa kuchlar kelib raqobatda bir birini uqia u yerda katta yosh degan narsa yo'qda lekin yaponiya o'zini anaqasini olib falsafasini o'zini shu ma'naviyatini ustida juda katta bir iqtisodiyot qurgan lekin shu shu madaniyat to'xtatishga ham sabab bo'lganda ularda mana bu yerda man o'ylayman bizada bu ham bir ловушкаda nima deydi biza buda chiqolmaslik qopqon man buni yechimlari bir oldin mana zamon o'zgaryapti deb tinimsiz aytaman haqiqatdan ham biz uchun yutuq biz uchun bizni taraqqiyotimizga eng katta mo'jiza yaratadigan bu globalizatsiyada biz bundan uzilib qola olmaymiz agar shimoliy koreya bo'lib qolmasagiz qolmasak bo'ldi uzilib qololmaymizda tortib ketadi shu aravamizni bizni qoloq aravamizni shu progress tortib ketib qoladi mana bolalar o'zgaryaptiku mana misol uchun e, urbanizatsiya man yangi davrda eng katta yutuqlardan biri urbanizatsiyani to'xtatmayotgani qaysidir bitta chol chiqib turib hozir toshkentni yopaylik shaharlarni yopaylik deydigan bo'lsa o'ldi shu yerda to'xtaydi lekin shulardan o'tdiku h mana shu mana e, darenkani e, bir e, bir chiqishi bor edi <hı> rossiya chollar mamlakati deb chollar mamlakatiki chollar doimiy ravishda qaror qabul qiladi yoshlar ham qaror qabul qilishga yetishni istaydigan bo'lsa cholga aylanishi kerak degan fikri borda ya'ni yoshi chollar darajasiga yetish kerako shunaqa bo'lardiku partiya partiya ha shunga tinimsiz avlodlar almash amek ham cholmerham chollarga aylanib qoldi yo'q u yerda endi man o'ylamayman amerika qalol qabul qiluvchi deb o'ylamaymiz u ijrochiku misol uchun agar bu yerda bayden nazarda tutilayotgan bo'lsa u ijrochi u misol uchun qaror qabul qiluvchi emas biznesini yoshini qarang misol uchun amerikada biznesni katta biznesni yoshi yosharyapti yosharishi davom etyapti qonunchilik bor u uda baribir boshqa narsalar bor akalar manimcha efirimizni yakunlash vaqti kelib qoldi qarshi bo'lmasanglar bitta savolim bor unga ham bir qisqaroq javob berishga lekin fikringizni bilmoqchiman ko'p intervyularda tanqidiy yondashasiz ko'pgina mana oxirgi mana proteksionizm bilan bog'liq bo'lgan efirlarda ham judayam ko'p qarama qarshiliklarga duch kelishga majbur bo'ldingiz va umuman optimistmisiz yo'qmi mana qo' haligi qanaqadir fikringiz so'nib qolishi so'nmaslik haligi optimizmingiz tugab qolish holatlari bo'lmaydimi shu şu holatlarda bo'ladi e, ko'pincha e, bu to'g'rida ko'p aytaman kechga yaqin shu narsaga xuddi xuddikihaligi energiyasi tugab qolgan odamga o'xshab e, nima kuchayadi pessimizm kuchayadi lekin ertalab turganda xuddi quyosh chiqqanda odam yangi bir e, hayotni boshlagani singari yana shu e, optimizm yana e, uyg'onaveradi yashash uchun kurash ha yashash uchun kurash uyg'onaveradi nima man kecha ham e, bir universitetga borganimda so'rashdiki nima berib turadi rag'bat berib turadi degan narsaga bitta savol bu endi falsafiy javob bo'lishi mumkin hayot bir marta berilganligida va bir bu qaytarib berilmaydida bittagina imkoniyat yagona imkoniyat misol uchun buni takrorlab bo'lmaydi shuning uchun shu yagona nima berib turadigan e, dinamikani to'xtatmaydigan va optimizmni doimo ushlab turadigan narsa hayot bir marta berilganligi bu manimcha yoshlarga zo'r anaqa ham insight ham motivatsiya bo'lishi kerak bu gaplar chunki ba'zilarda ularda kuchsizlik pessimizm bo'lib qoladi manga facebookka anaqa bo'ladiku to'rt besh yetti o'n yil oldin chiqib turadi nima bo'lgan sizn o'zingizni anaqalarinizni yaqinda aeroportdan chiqib qoldi bir yarim soat ikki soat chiqishida rosa chiqib g'azablanib yozganmanda bu anaqa so'kib so'kibda ikkita anaqa pasport anaqa ishlaydi Uh, endi hozirgi kh harakatni qilganda men baribir uh, man ham bi kritik bo'lsam ham facebookda o'n yil oldingi besh yil oldingini qarab turib xudoim shu uh, bir vilka bo'lundida yo' hozirgi bizani prezidentimizni shu xudoni marhamati bilan shu shavkat aka mirziyoyev bo'ldi boshqa yo'l bo'lishi ham mumkinda yani, haligi siloviklar kelib qolgandada o'shanga xudoga shukur deb mana shu yerda qolib mana manga shu baribir optimizmda eski bilan solishtirganinizda o'zgarish bor boshqa davlat bosh umuman boshqa davlat boshqa uh, vaziyat boshqa siyosat boshqa iqtisodiyot и hamma bizga amerikada opportunity deyiladiku manimcha o'zbekiston ham mana shunaqa imkoniyatlar davlatiga aylanib qoldi yoshlarimiz uchun chunki kattalarni ular ishi yo'q men bitta narsa yana xursand qiladi <laughs> yoshlar haqida aytdingiz kontrolni paket ulardada son jihatdan qolgani o'zlariga bog'liqda misol uchun o'zi sizlar ham ko'p sizlar ko'pchiliksizlarda chollarga yo'q desanglar sizlarni ovozinglar ko'proq chiqadida chollarda maktab ham yo'q sizlarni o'qitgan h besh yildan keyin уже aytadigan gapi ham qolmayapti takrorlanib takrorlaib akalar shu ko'taringki ruhda efirimizni tugatsak ajoyib katta rahmat mazza qildik rahmat sog' bo'ling